Metali yo'q buningni. Akvada bor. Ko'rdingmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'noqlar va zukkolar, ko'rik zalovining ashaddiy muxlislari, xalqlar do'stligi saroyiga xush kelibsiz. Azizlar, bu yil ko'rik tanlovimizning oliy ligasi juda ham qiziqarli va shiddatli bo'lib o'tmoqda. Hamma jamoalar o'ta kuchli tayyorgarlik ko'rib o'zlarining iqtidorlarini eng yuqori energetik haroratda ko'rsatib kelishmoqda. Shunday ekan, finalimiz ham avvalgi bosqichlarimizda bo'lgani kabi o'ta yuqori kayfiyatda o'tadi degan umiddamiz. Shunday ekan, sizlarni uzoq kutirmagan holatda bevosita bugungi bellashuvimizga o'tsak. Quvnoqlar va zukkolar oliy liga final biz boshladik. Demak, mavsum chempionligi uchun bellashadilar. Qoraqalpog'iston qishloq xo'jalik va agrotexnologiyalar institutining AgroLife jamoasi. Toshkent tibbiyot akademiyasining Adrenalin jamoasi. O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetining bolalar jamoasi. Respublika jamoat xavfsizligi universitetining yosh gvardiyachilar jamoasi. Toshkent Davlat Agrar universitetining yangi yulduzlar jamoasi. Hamda Toshkent moliya institutining moliyachi jamoasi. Azizlar, demak, hammangizga yaxshi ma'lum, sahnada turgan iqtidorli yigit-qizlarni baholab boruvchi hakamlar hay'ati a'zolari ham bor. Ularni ham badiiy sahnamiz markaziga finalda taklif qilsak. Demak, hakamlar hay'ati tarkibida o'z debyutini nishonlayotgan, lekin yoshlarimizni har doim desak mubolag'a bo'lmaydi, qo'llab-quvvatlab kelayotgan insonlardan O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi boshqarma boshlig'i Sherzod Olimov. Hakamlar ichra eng jiddiy hakam desak mubolag'a bo'lmaydi. Bekzod Komiljonov. Har qanday hazilni qarshi olishda eng munosib hakam desak mubolag'a bo'lmaydi. Ustozimiz Bobur Bobomurod. Jamoalar tomonidan ko'p bora turli xil hazillarga va tanqidlarga uchragan, lekin tobora hakamlik vazifasini yuqori darajada uddalayotgan Dilmurod Turinov, marhamat. Jamoalarimiz bu iborani ko'p bora ishlatib kelishmoqda. Hakamlar hay'ati a'zolari ichida gender tengligini ta'minlab kelayotgan inson Mavluda Asqar Xo'jayeva. Ortiqcha ta'rifga hojat yo'q. Jahongir Fozilxonov. Va ustozimiz O'zbekiston Quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi badiiy rahbari Olimjon Xudoynazar. Marhamat, so'z
bugünkü finalını, mavsum finalını, bayramımızı açıp veriş için ustozimiz Olimjon Xudoynazarovga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining ashaddiy muxlislari, bu yerga tashrif buyurgan hurmatli ustozlar. Avvalambor barchangizga yangi 2023-yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, e'tibor deganda mana qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi hozirgi kunda butun respublikamizdagi yoshlar qolaversa, qardosh respublikadagi o'zbekistonlik o'zbeklar o'rtasida juda ham katta mashhurlikka erishib kelyapti. Bunda albatta bizga mana shu ko'rik-tanlovni tashkil etish va o'tkazishda yaqindan yordam berayotgan tashkilotlarimiz bor. Fursatdan foydalanib, mana shu tashkilotlarga Qo'noqlar va zukkolar assotsiatsiyasi nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Minnatdorchiligimizni bildiramiz O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga. Bitta chiroyli qarsagilar. Eng katta hamkorimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligiga. O'zbekiston yoshlar agentligiga. O'zbekiston yoshlar ittifoqiga va barcha O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarini rahbariyatiga mana shu iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlayotganliklari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Vaqtingizni ko'p olmaymiz, bugun bayram. Sizlarga xush kayfiyat tilaymiz, jamoalarga esa an'anaviy tilagimiz, Xudo omadinglarni bersin. Rahmat, endi esa jamoalarga birinchi shartga tayyorgarlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Omad yor bo'lsin. Demak azizlar, bizda o'ziga xos an'ana shakllangan, u ham bo'lsa, qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining final bellashuvida avvalgi mavsum chempioni amaldagi chempion, ya'ni o'zining tabrikona chiqishini amalga oshiradi va jamoalarga omad tilagan holda kubokni, ya'ni qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlov oliy ligasining ko'chma kubogini topshiradi. Shunday ekan, ana shu an'anamizga rioya qilgan holda sahnaga 2021-yilgi mavsum chempionlari Olmos jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Toshkent. Hech qayerga ketib qolma. Tur shu yerda. Qaytasini olib qaytamiz biz. Yigitlar, mana shu yil yana chempion bo'lib kubokni olib qolishimiz kerak o'zimizda. To'g'ri. Ey, yo'g'e. Ha? Bugungi finalga bizlar mehmon sifatida kelganmiz. Xo'sh, faqat bitta shart o'ynab ketamiz bo'l. Ha, bitta shart o'ynaymiz. Bir rovga keldik deb. Ha, bir rovga. Bir rovga keldik. Pulni kim beradi uni? O'tgan yil. Ha? O'tgan yil finalda berdik-ku 40 million. Umar aka ko'rdingizmi? Bolalar chempion bo'lgandan keyin bir rovingiz 40 million bo'lib ketdi hozir. Endi yigitlar qarang, final. Ha. Atmosfera ajoyibda final. To'g'ri. O'tgan yil finalni aytmaysizlarmi? Yigitlar. O'tgan yil finalda bor-ku ya. Ha. Men juda ham bir hayajonlanib, qo'rqib turganman-da. Nimaga yutqazib qo'yamiz debmi? Yo'q ey. Ha. Ala Mr. Qivizichi degan nominatsiyani menga berib yuboradimi deb. Sen. Hayotda unaqa. Yo'q, unaqa bo'lmaydi-ku, sen hali ancha bor unga. Ha, Mr. Massovka degan nominatsiyalar bo'lsa berishi mumkin-da. Endi hurmatli muxlislar, to'g'risini aytish kerak, mana biz hozir bir tarafdan xursand bo'lib turibmiz. Bir tarafdan xafa bo'lib turibmiz-da. Bir tarafdan qo'rqib turibmiz. Shuhrat aka, o'zi nima qilibmiz?
Kavızı oynayıp durup musun? Numak durup musun? Değil mi? Ağırlaşmaya durup. Buna bir taraftan gafımızda esimizden çıkartıp durup. Biz ağabey, ben gafım kanaka yedim. Ayrı bakarsan. Hey, toplayla yiğitler. Ha? Ben sizlerin camağınızda oynamayım ben. Ne? Slavist sizler. Ne? Slavist'siz. Slavist. Slavist de koyalım. Onun üstüge üyümde babam kasal boğup koygen. Hoş. Akem ışıkkegen. Yengem tuğayın yaptı. Ha? Şimdi bu yerde durup, akem, ofam kasal olup kalan bolsa. Ha. Akem içikpegen bolsa. Ha. Yengem tuğayın diyetken bolsa. Ha. Bu yerde sizler bilen kıbız oynayıp durken noklaymaz mı? Ha. Nima deysen bize, kayt onda oyunga var. Uzan da oynayıp duramaz mı? Kaytken bilen nima foyda. Ha. Üyde babam kasal bol yaptı. Hoş. Akem içikpegen. Ha. Yengem tuğayın diyetti. O oyna onda bizlerle, nima desem bizlerle? Sizlerle oynayken ben nima foyda? Ha? Bari bir sizler, Slavisku. Şimdi, hürmatlı mühlisler, bir faraz kılın, koz alınıza keltirin. Almaz caması, Umar Eken'in üyünü aldı da. Faraz. Ya Şıkırat. Ha? Bizlerle nimaga çakırdın, hammamız Umar Eken'in üyünü aldı da. Nimaga çakırdın de? Otken yıl alıp gitken amanatımız avar vereylik. Tapşırayılık. Haa. Doğru mu asma? Doğru bana doğru. Bana bir yıl oynadık. Bir yıldan köprak vakti oynadık bana. Lekin az yine yıl oynayken bulsakken bir yılın özde çempiyon bulup gittik de. Şimdi bu... Rahman şu yerde bir nıma kılıp harsak bulmak. Balkan'da gülersiler amur ha. Bir yıl oynadık doğru. Lekin yıldan şu bir yılın içinde kançadan kança kızık vakiyalar oldu. Doğru mu? Başımızdan oldu. Bir önce sahneye çıkkanımız. Esinizden mi? Daaa. Bir önce mata. Sen esinizden mi? Bir önce mata çıkıp. Kafin esinizden çıkıp olgan sen. Ha. Sahne arkasında sen urdun ku? Ha, urdun isen. Ha. Kim sen? Balların bilen gibi meni urup gittin. Ha. Kim sen? Kim sen? Üstünden zayevliğine yazı var. Sen üstünden zayevliğine yazı aldın, bilersen mi? Ha, bilemem. Bir alt ay oturup çıktın ya sen. O şöpette keşirim sorarsın, eşinden çıkıp kaldı. Keşirersen. Ha, keşirdim. Keşirersen. Keşirdim. Keşirdin mi? Ne demek istiyorsun? Ha, yigitler istiyorsan mı? Ha. En birinci marta sahneye çıkanda. Ha. Mikrofon işlegende kollarımız kaltırar idi. Ha, kimsen senin oysun? Ne bakıyorsun sen? Tanımadık mı sen? Ha, bu benim singlim. Üyde hiç kim yoktu ki? O şey yok. Ha, ha, singlim mi? Ya, ana onlarsa. Ya, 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 ya. Hey yigitler, ha? Bugün Kıvızı'daki son oyunumuz ku. Ha? Ben nasıl ayıp etey? Ayıp et. Şu minge adamı ayıp et de, Kıvızı'da almaş şamasla oynayıp nime taptın. Ha? Köpünce mastopkada kalıp gittin. Ha? Hiç nime oynamadın de. Hoş. Şu adamı bitti gap. Ayıp. Kim nime dese desin o? Zato men Kıvızı'nın çempiyonu men. Oho. Malayız. Şimdi yigitler köp çözmeylik. Aman adını abart bereylik. Kırk. Kıraylik. Ayak kimlerinizi yeşip getirin bu. Büyük ekreylik ha. Şimdi hürmetli Umar Eke. Bana bizge işant beri vergen amanat izin alıp geldik. Hiç hayır, hiç nasıl bulmadan bütün. Kuda olasa o izini farsiyat izge karagende kılıp harap. Bugünge yutaydıgan cemoge beri vergesler. Çayınların artıfını vakit dursun. Kelesi ilke piyeni alıp geçişke karaget kılamız. Rahmat, hurmatli muxlislar, biz har chiqishimiz so'ngini uyingizdagilarga aytib boring degan so'z bilan har doim yakunlaganmiz. Shu safar bir qoraqalpoqcha so'z bilan yakunlamoqchimiz. Hey, tandir chiqish. Allah sana şolarda şürüp, jürgen jende oylap kader belli. Navoiy davlat konchilik institutining Nukus konchilik instituti Olmos jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, biz esa davom etamiz va bevosita mana shu kubok egasini aniqlashni boshlaymiz. Demak, an-anaga ko'ra finalimiz ham birinchi tanishtiruv shartidan boshlanadi va aynan ana shu shartni biz
uzoq qiynalmagan holda, o'ylamagan holda ajoyib mavzu bilan boshlamoqchimiz. Mavzuimiz Yangi yil shukuhi. Shunday ekan, dastlab sahnada qarshingizda Qoraqalpog'iston qishloq xo'jalik va agrotexnologiyalar institutining AgroLife jamoasi qarshilanadi. Biz de bu aşıda rektörümüzden forma kıbırın deyip aytıldık da. Kiyin o beni yorum ne versin deyip özünü kastım şimdi gidir bu arada. Kiyin yolumdaki başka mallarına insüttaki abroyla adamlarını yorum ne versin deyip başka kastım bana gidir bu arada. Ha, ne yapıyorsun? Hey, kulmenler, in sözümüzde jen sebetlerine abrosu balak. Assalamu alaikum, Toshkent. Bo'ldi, bo'ldi, keyinroq, keyinroq. Kim Bahodir aka? Rasmga tushaylik deyapti. Kuchuklarmi? Ha? Kuchuklar rasmga tushaymi? Kuchuklar deyman. Ha? Urg'och kuchuklar. Ey, qandaysizlar? Yaxshi. Ya Bahodir aka İlmi işiniz ne yapıyordu? İlmi iş zor yapıyordu. Kaliyem çatıştırış bile avuramız. Ooo! Nemelerini çatıştırıyorsunuz? Hazır, bana içki yok bile. Hoş! Dilfin ikkilesini çatıştırıyoruz. İçki yok bile dilfin. Ne diyeceğiz ne yapıyordu? Dilfinle de fayda buldu. Yana, mana chetellik futbolist Cristiano Ronaldo bilan o'zimizni futbolistlarni chashtirganmiz. Mana seki, natijasi nima bo'ldi? Natijada 11 ta futbolistni aldab, mamlaqa fintlarni ko'rsatib, o'zining darvozasiga urib olgan Cristiano Ronaldo paydo bo'ldi. Osh, yana nimalarni chashtiryapsiz? Yana mini yubka bilan kofe ikkalasini chashtirganmiz. Uni natijasi nima bo'ldi? Natijada sekretar payda bo'ldi mana. Undan keyin mana Mike Tyson bilan Shakira ikkalasini chashtirganmiz. Voo! Uning natijasi nima bo'ldi? Natijasi bo'lmadi. Mike Tyson aytadi 12 raund chashamiz deyapti. Palvonlar yurti O'zbekiston assalomu alaykum. Ha? Palvonlar qanaqasizlar? Qanaqa palvon nima deyapsiz? Palvonmiz-ku. Qanaqasiga palvon? Palvonmiz hammamiz. Bir kun OITS bilan qarshi kurashyapmizmi? Ha? Kurashyapmiz. Ana narkomaniyaga qarshi kurashyapmizmi? Kurashyapmiz. Kurashyapmiz. Korrupsiyaga qarshi kurashyapmizmi? Kurashyapmiz. Kurashaver palvon bo'lib ketdi-ku. Ha? Ali aka? Yoningizdan shogirdingiz mi? Ha, shogirdim. Buni Oroldan Mo'ynoqdan olib keldim buni. Yo'q. Saksovul degan o'simlik bor-ku. O'shani ekadi bu. Ertalab chiqadi, saksovul ekadi. Abetda chiqadi, saksovul ekadi. Kechqurun saksovul urug'larini yiqib keladi. Ruschasiga aytganda saksovulli parin. Ali aka? Ha, hokimlikdan bo'shab ketdingizmi? Bo'shadim, menga to'g'ri kelmas ekan. Nega? Na diploming to'g'ri keladi, na til bilasa qiyin ekan lekin. Hozir deputat bo'lib ketdim. Voy, mas qizil kitobga kiritilgan deputatman men. Qanaqasiga? Sho, ana saylanib yo'qolib ketadigan deputatlar bor-ku. O'shalarga o'xshab yo'qolib ketmasin deb meni qizil kitobga kiritib qo'ydi. Ha?
Hazır. Hürmetli bloggerler, beni avlash qat'iyan man qilinadi. Yangiliklardan nima qilyapsiz hozir? Kiyimni ana 5 tonni osh qilindi-yu. Ha? O'sha oshdan keyin ikkinchi bo'lib turibman ana kitobda, qizil kitobda. Siz ana nima qilib qo'ydingiz? Nima? Qovun. A, qovun tushirdingiz. Nimaga? 5 tonna osh u qizil kitobda emas, Guinness rekordlar kitobida. Ha, Guinness rekordlar kitobidami? Ha. Ana ko'rdingmi, daje men bilimsiz savodsiz mana. Mana deputat bo'ldi, nima yangilik qilyapsiz? Yangiliklarni zo'rni qilyapman. Masalan, korrupsiyaga, korrupsiyani hal qilishni yo'lini topganman. Yo'q. Ha, korrupsiyani yo'qotishni. Qanaqa so'z? Masalan, qopqon usulini o'ylab topganman. U nima deydi? Qanaqa? Masalan, sen korrupsiya jarayoni bo'lyapti deb o'ylaylik, sen kel mana masalan. Aka, endi mana ishimni ana hal qilishimda. Nima ekan u? Qopqonga tushdim men. Mana shu qopqon usuli deyiladi. Buni sichqonga foydalanmaydimi? Sichqonga? Ha. Endi men kimga foydalanyapman? Ular ham sichqon emasmi? Davlat pulini kemiryapti-yu. Keyin ana bog'chalarda korrupsiyani yo'qotish yo'llarini o'ylab topganman. Yo'q. Ha. Masalan, u tarozi usuli deyiladi. Masalan, bolangni bog'chaga jo'natmasdan oldin ertalab tarozida o'lchab olasan. Keyin jo'natasanda kechqurun qaytib kelganda yana tarozida o'lchab olasan. Kechqurun chiqqan vazn bor-ku. O'shandan ertalabki vaznni olib tashlaysan. Xo'sh. Xo'sh. Shunda bolangni qancha yegani kelib chiqadi. Undan keyin bog'chapaga telefon qilasan. Keyin bog'chapangni yegani kelib chiqadi. To'xtanglar. To'xtanglar. Hozir bu yerda nohaqlik bo'lyapti. Ali aka, Bahodir aka, hamisha sizlar chiqasizlar, sizlar gapirasizlar, bizlarga gap bermaysiz. Umar aka, qani kendir tengligi? Hey, yanga o'zingni bos, yanga. Hey. Sen jinni bo'lib qoldimi? Kimni kiyimingni kiyib olgansan? Jensovetni kiyma. Jensovetni kiyma? Ha? Ya, lekin haqiqatan opani yo'lini berib tanigan. Unaqa bo'lsa, butun jahonga havo orqali tekin tuz eksport qiladigan joydan keldik. Keldik. Ko'ramiz. Ko'ramiz bizlarda qorni dam bo'lgan boshliq majlisda. Endi mana majlisimizni boshlaydigan bo'lsak. Ana ishni ishlaganda deyman-da, hamma birgalikda tars qilib ishlashimiz kerak-da. Kerak. Nima qilibsizlar? Derazalarni ochinglar. Ko'ramiz bizlarda 20 ta bolasi bor ona bilan jonli suhbat. Assalomu alaykum. Mana 20 ta farzandni dunyoga keltirgan ona bilan suhbat. Bu natijaga qanday erishdingiz? Bilmayman, men shunaqa narsaga qattiq qiziqaman lekin. Rahmat azizlar. Azizlar rahmat. Biz AgroLife jamoasi birinchi yili bo'lsa ham mana finalga yetib keldik. Va yanada o'zimizni ustozlarimizga ming rahmat aytmoqchimiz. Bizni Qoraqalpoq xalqi azaldan o'shanaqa xalq. O'zini ustozini, hurmatini, izzatini joy-joyiga qo'yadigan xalq. Keyin bizni xalqimiz yana shunaqa xalqimiz, ertalab soat 8 da turib, choy-poy qilib, zaptir qilib 8:30 da ro'vni ishda bo'ladigan xalqimiz bizlar. Hamma joyda shunaqa-yu? Ha? Hamma joyda shunaqa-yu? Ertalab boradi-ku? Ha, hamma joyda shunaqami? Ha. Bizlarda shunaqa neobichniy bo'lsa kerak deb o'ylab yurdim. Ha, undan keyin Umar aka, boya ana Mike Tyson bilan Shakira chashib bo'pti. Natijasimi? Yo, natijasini bilmadim. Mana Shakira nokdaunga uchraganmi? Umar akaga 1 2 3 deb sanab tursin deyapti. Rahmat azizlar. Sizlar bilan Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutining Agro Life jamoasi bo'ldi.
Agrolife jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh tashkilotchisi O'zbekiston quvnoqlar va zukkolar assotsiatsiyasi. Hamkor tashkilotlarimiz O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi hamda Zo'r TV telekanali. Biz davom etamiz. Birinchi shartimiz tanishuv sharti. Mavzuimiz yangi yil shukuhi. Sahnada Adrenalin jamoasi. Finalchi final. Ko'rasizlar, aziz muxlislar, qizimizni qancha narsadan voz kechyapmiz biz. Assalomu alaykum! Bugun final. Birinchi shartining nomi yangi yil shukuhi ekan. Ey, to'ppa to'g'ri, mana shu yangi yilni hamma har xil kutib oladi, bilasizlarmi? Masalan, men xotinim bilan kechasi 12 bo'lishini kutib o'tiramiz. Masalan, men bilan xotinimga farqi yo'q, 8 mi, 9 mi, 10 mi? Bugün finalı mana ko'rgani hammamizni ota-onamiz kelgan, to'g'rimi? Keling, shular bilan bir salomlashamiz. Molmisan, Diyor? Nodirni bilmasmiding? Ota-onasi yo'qmi? Yo'q, bor. Asrab olishganmi? Yo'q. Nima bo'lgan? Prosta qizning kelisha olmadi shunday. Ya, unisi ham mayli. Mana yangi yilda hamma har xil joyga boradi, to'g'rimi? Mana masalan, sen qayerga borarding? Mamma PlayStation qorada, PlayStation o'yna. PlayStation o'ynab zo'r, sanchi. PlayStationga borardim mana. Sizlarchi? Biz ham PlayStationga borardik. Hammalar PlayStationga borarmi deydi? Ha? Bolalar, shunday yangi yil kunini bittalar ham ota-onamiz bilan o'tkazamiz, nima deylar-ya? Sen vashib beparasat molagansan-ku, Diyor. Hozir Nodirni nima dedim men senga? Aytgancha ota-onasi qizga tusha olmagan-a? Yo, ota-onasi PlayStation o'yna olmaydi-ku, dudirmisan sen? Aytgancha xush xabar bor, bolalar. Xudo xolasa yaqinda ikkinchi farzandli bo'lyapman. Birinchisini ham yetmagandingiz-ku? Ikkinchisini ham yetmasdim, sudga berib yubormaganda, to'g'risi. Lekin bolalar, bugun yutishimiz uchun bizga kimdir bir kuchli bir masterclass ko'rsatib berish kerak. Shu chiqishi bilan bang bo'lish kerak. Shart emas, nasib qilgan bo'lsa o'zimiz yutamiz bolalar. O'zimiz kuchli. Urib o'ldiramiz. Chiqoli nima yuritdash hoz bolalarni? Nima edinglar sizlar? Toshmay doktorlarmiz. Odamlar yo'qda kasal yotibmisizlar, bu yerda qivizi o'ynayapsizlar. Ha, nima qildi qivizi o'ynayotganmiz? Uttashash kerak ham shunga. Qilmayapsanmi? Hut bo'la agar aka unaqa qilgan bo'lsan to'g'ri. Ingni chiqarib qo'yman hozir. Bizda shim o'zingiz davay. Shobollanma shekilli. Voy chirdi. Ne chirma, bu hazilingni furi urib ketgan menimcha. Men senga master class ko'rsataman, e'lon qil. Ko'ramiz, Toshkentda birorta ham svetofor ishlamayapti va shaharda bitta GAI xodimi bo'lsa qanday bo'lardi? O'lib ketmaysanlarmi? Bum, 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 shatam, bum. Balkon yırtılıyaptı, balkon yırtılıyaptı. Demek deme, demek deme, deme, deme. Mana, mana, mana. Gullak eleyaptı, gullak. Kızlarını kara. Ya uylangama, uylangama. Ben. Ha, dava, elonka, elonka, tiz. Demek davlenen yan koltuğu da ölçeydik. Adrenalin cemaası biz. Yedi! Mana azizlar, shularning qaysi biridir kelajakda kardiolog. Qaysi biridir nevropatolog bo'lib yetishadi.
Taqdiringlar kimning qo'lidaligini sezyapsizlar. Shuning uchun shamollasanglar ham Hindistonga boraveringlar bemalol. Hurmatli tomoshabinlar, oralaringda Aziz ismli bolalar bormi? Demak, azizlar ko'ramiz. Dastlabki sahna ko'rishimiz Titanik filmi o'zimizning Toshkent tibbiyot akademiyasida olinganda qanaqa bo'lardi? Marhamat. Tiriklar bormi? Tiriklar bormi? Challenge joyda ham morgda ham shuni hasil qiladimi? Kelsin yur. To'r qo'ydim. Bum. Azizlar, tarixga nazar solamiz. Amir Temur bobomiz umuman ishlatmagan gap. Marhamat. Menga qara sarkarda. Labbay shohim. Bitta kol olib kel, mazza qilaylik. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Rahmat azizlar. E'tiboringiz markazda shifokorlar bo'ldi. Biz shifokorlarmiz. Biz sizlarga shifo ulashamiz. Hozir qivizidamiz, sizlarga kulgu ulashmoqdamiz. Agar biz zakovatda bo'lganimizda savol ulashardik. Agar kurashda bo'lganimizda kurashardik. Xullas, bitta so'z bilan aytganda biz jimotmasmiz, to'g'ris. Rahmat e'tiboringiz markazda Toshkent tibbiyot akademiyasining adrenalin jamoasi. Bum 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 bum. Sog' bo'linglar. Toshkent tibbiyot akademiyasining adrenalin jamoasi guldir osqarsagilar. Azizlar, qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh homiysi Akfa kompaniyasi. Akfa mukammal yechimlar. Biz davom etamiz va birinchi shartimiz bo'yicha sahnaga O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetining bolalar jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Bolay sahnada siz kutmagan o'sha jamoa olqishlab turamiz qana bir to'qa va bar ovozda o'ziga yarasha tarix va o'ziga xos turda qadamlar ishonch bilan qo'yiladi bu sahnaga dilovlar bo'lmasa zard eng yuqori temp bilan masa chiroyli o'yin farq yo'qdir kim bilan muxlislar mehriga tashna mana shu ko'zlar bugun bir so'zni aytmoqchi bo'lar biz faqat sizlar uchun bu bolalar bu o'sha bolalar qasaklar davomiy bo'lsin bu ko'zlar olovga to'lsin hayajon 0 daraja endi aslo yo'qadik 3 2 1 diqqat biz boshladik Jahon tillaridagi bolalar uchun gender tengligini so'rab keldik. Assalomu alaykum. Hey, o'g'il bolalarga ham gender tengligini so'raydimi? Jahon tillarida so'raydi. Mana mening gruppamdagi qizi pul berasan deb shantaj qilyapti. Nimaga? Bo'lmasa rasmlaringni tarqatib yuboraman deb. Va bu ham qalish narsa emas. Kecha yangi yil bayramiga borsam, o'sha ikkita o'qituvchi gaplashib turibdi. Nima deb? Mana ham dedim. Ano, talabingiz bor-u? Husniddin. Ikkinchiga yomon ham variant deligi. Ve lolobaklar ey! Ko'zing ko'rib oladi hammangni. Kichkina, kichkina emas, jinni prosta sovuqdan kelyapman. Hurmatli bolalar. Bolalar deyman.
baba miyimmen? İkide lüboy telegilerini amel gösterişi mümkün. Fakat onun ne ait koyu birincisinde ilacı yok. Miyeli bu kuların kuşu kaçtı bilmeyi dedi. Yap koyamanın arkasında var. Hey Murat! Kızlarımla sahneye çıksam, bollar karsak çelattı kendin cimcitlik kıl. Bilmedim ben de bitti kollab karsak çalış, kıyım buletken bizi gerekti. Yani ikinci kolumla peşiniz ki uğru oturttu. Ne demek ki cokantları kırmayken ben, ne demek ki cokantları kırmayken. Çünkü adam, bunu bizlere teyme kılışı attı mı? Ey dır, sikin. Gvardiyan bu ürler gibi bir orma kapkan koyadı adama. Ha, bir dakika gelişti aldım, hayırda buldunuz? Cahantillerge bardım. Oo, Cahantillerde halat kandayken? Halat memnakiyken. Vuh, Johnny ne? Tohtadım. Bilmezsiniz miyim ben fakat şu için gelmişsiniz mi? He, ne baktı? Niyetiniz ciddi mi ozu? Ciddi. Bobtu bomba sefade verin, bu ahir gitsin olsun. Nukuz ha! Bana kızlarla çıktım. Zor mu? Oo, metali yok bunun ne? Akfada var, gördün mü? Ya, bu kuyumun antenası bu. Hani kızın kuyumun antenası? Ha? GM boşluğunun sıfatı bu. Ha, şunun sıfatı uyusu yaptı mı? Yok, tepeden boşluğun. Abi, üstümüzden gül yaptın mı lan? Ne oldu diyorsun? Ya bu kuyumun zantinesi üniversitedeki Wi-Fi bok kaldı. Şuna kılıp yankı düşük okunu biz bile bir yakız kılayım. Onlar cebası biz. Ey assalamu aleyküm, Gazal Honlik gecesi yokuş gelsinler! Kurbali talabalar bugünkü Gazal Honlik gecemiz galibi hem de Navoiy stipendi sorundarı Hakimov Husnini alkışlaymız! Endeyse sorundarını takdirlash üçün sahnege rektörümüz Hakimov Şamsiddinni taklif kılalım arkamız! Ko'rib turganingizdek, bugungi bellashuvimiz ancha adolatli o'tmoqda mana. Bu talabamiz haqiqiy Navoiyning izdosh ekanligini ko'rsatib berdi. Qarsaklar, malatlar. O'zi ko'rmaydi deb nima qilyapsan hammang? Til bayrami, ey, til bayramini oxirida disketagaga balo bormi senlarga? Parasatlaring ishlaydimi? Kimga berib yuboryapsan sen stipendiyani? Menga. Sen nima karomat ko'rsatib qo'yganding shuncha? G'azallaringiz yoddan yodlab berdim. U ana. U g'azallarni men o'zim yozib bir tiyinam olmaganman. Sen men yerda tekin yodlab ber, oyiga 1 milliondan qo'qilasdi-ku? Bay. Ey! Mayli, meniki tanimassan, mayli bir yaqin tarixdan bir Abdulla Qodiriy tanisam ichimizmi? Yo'q. Faxr bilan aytadi. Adabiy kitob berlaring, kitob berlaring mana. Aç bunu, aç. Bana manavı Abdulla Qodiriy buladı, kur. Malades. Qodiriy'e aç ki çizip koydu. Bay. Çolpanlı ayağın tayıge filispi çizip koydu bunu. Fantezi'ye başı gap yok, zor. Ben ne yapayım diyeyim ben yendim buna avlat ki. Ve ondan göre o şey paydı Qodiriy'e uğruyge sev atılsın, bu basmadı. Rahmat.
Rahmat. Biz bu sahne ko'rinishimiz bilan nima demoqchimiz? Sizler bilan birinchi yar davomida muammolar haqida kattalar bilan bir xil qayg'uradigan bolalar jamoasi. O'zbekiston davlat jahon tillari universitetining bolalar jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, davom etamiz, eslatib o'tamiz, bizda tanishtiruv sharti, ana shu shartda biz har bir jamoa bilan yangidan tanishamiz va ularning iqtidoriga yana bir bora guvoh bo'lamiz. Shunday ekan, mavzuimiz yangi yil shukuhi va ana shu shukuhni bizga navbatdagi jamoamiz ulashadi. Sahnada Respublika Jamoat Xavfsizligi Universitetining yosh gvardiyachilar jamoasi. Biz vatanparvarlar maqsadimiz yo'lida hech narsadan qaytmaymiz. Vatan uchun, Milliy gvardiya uchun, QVZ kubogi uchun olg'a. Zambi bordu verdiğim vatan için and içerim damla dahi kanınmazsa bu bayrakta can veririm gözlerinde kan içinde intikam var askerimin şehitlerimin Boshlig'im menga savol berdi. Ravshan, qachon qivizini yig'ishtirasan dedi. Shunda boshlig'imga qarab, qachon kubog olsam, o'shanda yig'ishtiraman deganimni bilaman. Hammamizga bitta-bitta kubog yasattirib qo'ydi. Lekin bizga qivizini kubog kerak. Olinglar ketdik. Nima deyapsiz o'z chiqib olman bu yerga? Boshlig' aytdi. Nima bu masi menga qivizini kubogini olib ket dedi. Ey, boshliqni gapini tushunmabsan. Boshliq yutib olinglar dedi. TikTok olsak bo'lmaykan. internet. internet aytgani yo'q. Ha. Boshliq o'ynab yutinglar dedi. Bo'ldi, nima deb o'ynaymiz? Karta o'ynaymiz, PlayStation o'ynaymiz, billard o'ynaymiz, nima o'ynaymiz, ayting. Unaqa o'ynashsa aytgani yo'q. Mana shu kubok bor-ku. Ha. Ana shuni yutish kerak. Yutish kerak? Ha. Bu kubok kattaligini qara. Ha. O'g'izni yirta uradi, bu sig'maydi kubochka. Sanku mayli, sanku mayli. Mana uni qara, nima qilyapti u? Buni qara. Nima qilyapsan, betarbiya? Amma kelganimdan beri Ziyoga qidirib yuribman. Ey, tog'mi yo chiqardi bu. Sen bana akıl örgütkeniyince, bana bunu razıvalken kürsetmeyipsen bu doğru kazanmadın ki. Hayır, şimdi birinci batta çıkanamadıysan. Fakat akıllıyla kılıçtı bulasan. Ama ne akıllı? Toptu buldu rahmet. Bunu kara. Bunu kara, turşuya kara. Sen bana odan bulmaysan sen. Bugün Huda oğlası biz yutamız. Sabah bizde Mr. Kevin Bor. Hani kim o? Surhan Daryolik. Çakır. Gümbürler tağlarının dedesi, çavandoz yiğitinin serası. Gümbürler tağlarının dedesi, çavandoz yiğitinin serası. Karan kalpamış neresi? Otların dişi de sarası. Nima bu? Himoya vositalari bilan chiqding. Tinchlikmi? A bugun finalmi? Ha? Hazilimiz yoqmasa xalq bizga bodring-modring otsa kalamdek qilaman. Himoya qiladi bu. Qizlaring nima kiymagan? Bilmadim, bularga yoqsa kerakda. Nima qilasan bu qizlarni? Ya bularni sevaman men. Ya bularni parkka olib boraman. Milliy bog'ga olib boraman. Ya qimmat do'konlarga olib boraman. Kino teatrga olib boraman. Shunda kvartira topolmayapsan? Nima kech qolding? A kech qolaman-da. Qizlarimni ko'chada militsiya ushlabdi. Nima debdi? Hech narsa demagan, qattiq ushlagan ay degan. Endi bizga ko'pchilik savol beradi. Mana bu zvaniyani qanday farqlasak bo'ladi deydi. Aha. Mana men o'z tushuntirib o'taman. Mana bu arqina o'likda birinchi kurs bo'ladi. Endi mana bu chala kachok
Bu 4-nji kurs bo'ladi. Endi mana bu kichkina qorinchasi bor, mana bu. Leytenant bo'la. Endi sal qorinchasi kattaroqi, bu katta leytenant bo'ladi. Endi ko'pchilikka mana polkovniklar qiziq, mana polkovnik qanaqa bo'ladi? Ko'pchilik. Yes, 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 yes. Oy, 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 çuvalıklarını. Ana o kim adı bu? Sen bilen kime gel mi? Yok. Ne diye atladın? Polkovnik. Polkovnik zor insan. Demek biz gvardiyacılar köçede her gün işte midemizde teyip gitken saval bilen başlamakçımız. Aylıklayın kanca, kanca aylık olasılar. Demek biz çekti! Hey hey hey! Güver de geri çekiyorum kılık kılık. Git git! Bir karab otin, biz gelitin al. Hazır apacan, ilan kovalı kararama. Kuramız azizler, bizde birinci kor yokkanda kazarmamızdaki noodat iyi holat, marhamat. Asfaltta haydami qordanam hayda shitimni shilvordik-ku. Urdi polkovnik. Ha? Shaxsiy tarkib saflandi. Ha, davay, davay, davay. Urdi polkovnik. Ha? A biz nima qiling? O'shaqacha tortib boringlar. Ko'ramiz azizlar. Ko'ramiz azizlar, bizda kazarmada noodatiy diskoteka, marhamat. Urdi polkovnik. Ha? Şahsi tertip saflandı. Davay, davay, davay. Orta falconi. Ha? A bize ne makul? Boşak kovarıyla bunu. Gitti. Kanı kıvardiya kıvızı kubuğu uçun olga! Biz gvardiyachilar birinchi shartimiz so'ngida nima demoqchimiz? Alaykum assalom. Mana ko'rib turibsizlar, forma endi egasini topdi. Prosta 3 to'lini sahnaga chiqmay qo'ygan sababini bugun ochiq oydin sizlar bilan gaplashib olmoqchiman. Naryadda qolib ketdim 3 to'l yil. Polarç canım getiydi, Polarç. Ben bu çürüyle prikolum bile demedim akşama. 11... yıl kızını sakınasına çıktım. Lekin bir ormartı kurmadım, harbiyle kubuk kutar geldim. Sıla bu çürüyle prikollerim bile demedim akşama. Harbiyle arzımı koptum kubukke. Rahmet sizler bilen Cemaat Hafsızlık Üniversitesi'nin yoş güvercinler!
Respublika Jamoat Xavfsizligi Universitetining yosh gvardiyachilar jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Biz davom etamiz va sahnaga navbatdagi jamoamizni 2019-yilgi mavsum chempionlari Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi yulduzlar jamoasini taklif qilamiz. Bu tinchlikmi? Zar choponlarni kiyib olibsiz, bugun sunnat to'yingiz bo'ldimi deyman. Ey, mayli. Banisiga borsam bitta ham doktor yo. Qanitsam qimizi ketdi deydi. Kelsam tibbiyot akademiyasi meni to'tirtdi. Akali perevaskaga kelodim. Ey, Tolib aka, nimaga bu otda chiqib oldingiz? Voy, eshitmadingmi? Nima? Gvardiya kechga kirdimmi? Nima otingiz kichkina unda? Yarim sinf kechga kirdim. Nega? Ey, Tolib aka, nima men bu qizingiz qolganlardan ajralib oppoq kiyim kiyib olgan? Oq kiygan bo'lsa bugun shuni kiyadi-da. Nimani? Ana poniyni cho'miltirish olinglar qizlar. Voy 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 voy. Sen bashariy nesuvanga o'xshirgan-a? Nimaga? Yaqinlashganim sari qo'rqib ketyapman. Qochdim. Voy voy voy, hamma ketdi. Tolib aka, bir minut. Shoshmang ertaga. Hamma ketdi-va? Ha. Lekin ma qara bitta deb bilaman shu jahon tillarining talabalari ham qizlari ham boshqacha deb gap yo'q. Boshqacha. Ey, Tolib aka, mana shu jahon tillarining qizlari boshqacha deyapsiz-ku. Agrar qizlari bilan jahon tillarining qizlari nima farqi bor? Sen jinnimisan, juda katta farqi bor bular. Qanaqa? Agrar qizlari gummiydi jinni. Jahon tillarining qizlari-chi? Jahon tillarining qizlari-chi? Ular shu gumman sovus bilan yedi. Tolib aka, bir minut. Shoshmang ertaga dedim, uncha shoshasiz. Stop. Endi men bu ertaga, ertaga. Hali bo'lar ekan, shoshib kelganda ertaga deb urishgan, ertaga. Salom alaykum. Kelingmi deb tinchlikmi? Kelyapsizlarmi? Tolibjon. Ha? Nimaga? Nimaga shu qavaziga takoy qizlar chiqsa hamma deydi. Nimaga? Shu toppa to'g'ri, u takoy qizni sizga baqiradi. Sizga kim baqiradi bu yerda? Voy. Zalda chollar yo'q deb o'ylaysan, Mulkajon. Mana mana. Hamma boboylarni yig'ibsiz. Lekin yangi kiyo qali, yangi hayot qali. Voy, ukam, gapirma. Ertalabgacha beshikni terib chiqaman. Voy, voy. Tabriklaymiz. Voy, o'zi farzandli ham bo'ldinglarmi? Voy, qanaqa farzand? E, mana uni o'zi haligacha beshikda yotar ekan. Ey, qaralaring, oramizda chaqaloq bor. Yig'lasa konsertga xalaqit qiladi. Sutga chiqib ket, chop. Bo'l, bo'l. Ey, aka, menga qaymoq. Ey, senga qaymoqligini chiqqaningda bilganmiz o'zi. Aka! Ha?
Üstümden unakı kılıyor mu? Hatından jalba çiçeyipti. Öyle. Nimi ozu üylen aldı, nimi birge çıkı aldı, cindimi sen? Aka, halkta bitti gap var. Ha. Onasını görüp kızını aldı işken. Üşe de, sen onasını kop getip sen o. Salimjon, ukam. Mash komandaga mana olinglar, iltimos. Ya, qo'ying, nima qilasiz bizan komandada? Voy, opa yoshingizni qarang. Voy. Men yoshim bilan unaqa yerga urmagan ukam. Men yoshlar qiladigan любой ishni qila olaman. Qani, nima qilar ekan yoshlar? Samyovatsa qolsammi? Qani ko'ring-chi. DJ qattasan. Ishlab tur. Yetmiş turlana. Yetmiş turlana sindirish bandasi emas. O'zi shundoq ham yaqinda sinib ketamiz. Sop. Bekka o'tgan. Ismingiz kim sizi? Sherbi. Sherbek. Yetkazing, yetkazib ayting. Sherbi. Sherbek. Yoring. Ey yorib tashang, yorib tashang. Ya qo'lingizni oling. Siz meni kim deb o'ylayapsiz? Men Tursunxonman. Sog' bo'lasizmi? Ha, opa. Ey ukam. Ha. Ey shunaqa er nimaga kerak ukam? Ha? Mashina qayer nimaga kerak? O'zi bu yoshingizda er nimaga kerak sizga o'zi? Unaqa bo'lsa yangi yulduzlarga Umidabe birinchi kelganda Umidabega aytilgan gap bilan boshlamoqchimiz. Chayonni zahri dumida, seniki qayerda umida? Voy. Nima dedi? Nima dedi? Bu yoqqa o'tgan. Onang tengi odam bilan hazillashasan. Aizlar, tasavvur qiling 31 dekabr yangi yil kirishiga atiga 1 soat vaqt qolgan qaysidir ruvdida bo'lgan voqea. Oh, where outside is frightful, but the fire is soon alive. Ha, men qara. Faqat to'rsinlar. Qaysi birini birinchi kirgirtirmoqchi? G'arg'ara qilyapsanmi? Nima deyapsan? To'rsinlar, qaysi birini birinchi so'roq qilmoqchisan? Bittasini hozir, ikkitasini bayramdan keyin. Nimaga? Ulgurmaymiz, 12 bo'lyapti ikkitasiga. O'tmayapti o'zi. Bo'p so'roq. Qo'sh, hurmat. Sen jinni mana aqmading. Hurmatli xor qizlar. Nima gunaqa xor qizlarga o'xshab o'tiribsizlar, voy. Kayfiyat ko'taringlar. Siz shuna qilib xor qizman, deng? Ha, xor qizman. Men sizni yozda ham ko'rganman-ku. Yana kim bo'li xuddi shu kiyimda. Ey, xop xor qizilib, xor qiz bo'lib qatlarga bordinglar. Ey, biz bog'chalarga borib, bolalarga sovg'a beryapmiz aka. Ana. Bog'chamiz 25 yasharli bolalar bog'chasini endi ko'rishim o'liyaga. Ey, yana nomi ham bor. Qanaqa? 8-chi sonli bila-bila bolalar bog'chasi. Ey, nimaga qo'rqasiz? Yangi yil kiritdi. Ya, bayramlar bilan qizlar. Suvlarni qo'y, suvlarni qo'y. Qizlar, o'tgan ishni unutaylik, ana. Ey, magazinga chiqib kelganda nima bo'lsa meni hisobimdan yo'qoldi bo'ldi ochib. Qizlar, o'tgan ishni yangi yilni kutib olamiz, kuzatib olamiz. Ey, mayli endi sizlar ham. Ha. Ey, polkovnik kelyapti, polkovnik.
balkoni nima bo'pti? Kelaversa o'tiramiz. Bor qizlarchi. Ya bu to'xtaron edi. Hakimov! Hakimov dedim. Ay siz de ayet yaptı. Cinimisiz mi Rustam ve Malcolm dedi. Hakimov oldum ki kadağım boz. Sizlere ruhsat taşkarda kusturuyla. Artık assalamu aleyküm orta patbolgoni. Erkin. Ya rahmet. Ne bu ahval Hakimov? Bayram payıda kızla bilen. Uy tosattan kırıp kaldı da bayram tekşire oturuyorduk. Biz bilemez sile doğru işli sile. Rahmet. Lekin taşkarda kege adam daha doğru öyleydi. Oldu kabul. Neçim artı etken ben sonra onu kılıp cevabını veriyorlar. Kabul et. Mayli bugün bayram. Bayramdan yaş ot kız oluyor. Rahmet. Boşluk. Ha. Boşunda kızdırıp koydum. Kar kızlarını uzumuzda başına götkızdın mı? Ha uzumuzda başına götkızdım. Çınarlı doğru yüge haydiysen. Ne mege o yüge? Ha indi bugün bayram. Kar kızlarını abariyle. Ciğerlerin bir kursan olsun. Rahmet toga. Bayramların bile ciğer. Rahmet azizler. Rahmet azizler. Biz şartımız sonunda bizni mana şu zalda tomosha qilib o'tirgan ve albatta televizyonning orqali bizni tomosha qilib o'tirgan aziz yurtdoshlarimiz. Barchangizga yangi yil muborak bo'lsin. Rahmat sizlar bilan Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi yulduzlar jamoasi. Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi yulduzlar jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Davom etamiz. Sahnada birinchi shartimiz tanishuv sharti bo'yicha chempionlarimizdan yana bir chempionlarimizga o'tar ekanmiz. 2018-yilgi mavsum chempionlari Toshkent Moliya Institutining moliyachi jamoasi. Korun koya oladigan. Ey deputatlardan kuldura oladigan. Zakonni hazır kıla oladigan cemaa. Moliyachi cemaası. Zor okşatış buldu lekin Siroj. Mana yillab yok olup ketip, birden yangi-yangilik bop kosa payda bop koladigan deputatlar var ki. Bilesem nime yok şeydi. Nime ge? Divanın orkasında uklayıp yatıp, Mbappe'nin ikinci golüden keyin çıkı olup. Diydigan realchilarga o'xshaydi. Hey! O'xshash deganingizga. Mana bu unisiga gap o'tib, bunisiga gap o'tib, baribir ilin tira olmaydigan bir lapashang yigitlar bor-ku. Bilasizmi nima o'xshaydi? Nimaga? Ana ko'chadan mashina o'tib ketayotganda orqasidan akar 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 qilib quvib, keyin kak butta o'sha mashina to'xtab turadiganda uchiga minib olib haydab ketadigan o'xshaydi-da. Ey okey, mana shu o'xshatish deganingizga. Mana bu zalning hozirgi holati mana kelajakdagi niyatlarimga o'xshaydi. Qanaqa u? So'ro desa. Hokimlarimizga halol ishlaymiz deyish aytimi nimaga o'xshaydi? Ha, nimaga? Ana yomon qizlarni iltimos svetni o'chirib qo'ying, uyalyapmiz deyishiga o'xshaydi. Yaxshi, bolalar, mana bugun final, yangi yil shukuhi. Bizda esa ham to'y shukuhi. Sababi jamoamiz a'zosi Nodira bugun uylanmoqda. Marhamat, kutib oling. Bu bo'ldi, bu bo'ldi. Nodira xotinli bo'ldi. Drujba degan shot ekan baqirmagan. Ha, Umar aka. Boyuttan beri boşuz bunda ya bu kit yaptı, tıçlı mı? Ya odam ya şuna kadar şarmanda kadar, nima bu kim ahvalı? Yerdeki nima deki odam bu olama bu ha, nima bu ahval? Ha tıçlı mı, nima buldu? Ya kayırdı korgesele ah köyle bile kora kira sopki ki geldi. Nadire bu kim? Bu? Kiyo bale? Ya bu kiyo mu, bale mi bu, kayısı bale bu? Bu balemez, bala bu be korge. Burgani küçük nesiyem, yaman çakadiyem.
Şarmanda lekin şarmanda ertek başın kotaramı yürüsen şarmanda. Vay da mege şarmanda. Kelin koyunayı bilen kara ayak kıyım ki yuvagen şarmandalıyım ben mi? Vay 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 şey madeniyatsızlığı bop gitti. Kelin koyunayı bilen kara kira sopke. Maya karım onu kattan top okuyansan tizik ufkirin top okuyansa. Ben bilemem, ben bilemem. 5 yıl orkasından yürüyen bunu. Nodrar bilan sevişi 5 yıl orkasından yürüyen. İşanma. Bömegenge. Vay işanı ile bana 2017 yıl final esinli adamı Nodrar Kentaur bop çıkıyordu. Bana bak bak. Uşandan beri orkasından yürüyenden okur razı bugünden. Hey, baya karayla tuy bu sakar bur boşkaçı bularken. Tandır. Assalam degen de açıladı gül. Assalam degen de seyrer mi kim bu bulbul? Baksuzdan beyni alıp Brezilya'm çıkıp gitti. Baksuzdan anı alıp Angliya'm çıkıp gitti. Baksuzdan hını alıp Harvatiya'm çıkıp gitti. Baksuzdan teni alıp dişip taşadık Argentina. Nodirxon, biz kelajakda albatta chempion bo'lamiz. Men sizga ko'plab gollar uraman. Nodir? Sizde tarakan doğru topladı mı? Topladı. Şu deseyiz sizi korup buru geçen mazası koştu şekilli. Hey oke! Hey nima qilyapsiz oke bunu gapiring! Hey nima oke? Oke deb qaramaydi. Ve maya karay hazır sizde tuyu buluş gerek. Ve bu obketi yaptık ya, tiriz kıskan mısınız ne? Gapırışka tülüm var. Lekir hakkım yok. Çünkü bana şabarlar menge. Fakat bana şimdi rol verge cim turası da gel. Kasam içken ben, kasam. Dilşit eke, siz nereviş tıkmayın. Umar eki ulan gelin ke. Ben sizi talim. Biz bakli bolam. ...2018 yıl final, biz çempiyon bulduk. Ve juda ham ko'p gap so'zda qop ketdik. Kunlardan bir kuni kayfiyatsiz holda uyga kirdim. Onam nima bo'ldi deb so'radilar. Ko'rmaysizmi ko'chada gap so'z, biz ota-onalarni olib chiqqanimiz uchun chempiyon bo'lgan ekanmiz. Shunga xafaman dedim. Shunda onam aytdilar, o'tir bolam, deb bir so'z aytdilar, men juda ta'sirlandim. Bolam, bir narsani bilib qo'y. Agar biz bo'lmaganda Rostan chempiyon bo'la olmasdinglar desa bo'ladi. Rahmat aizler, sizler bilan birinchi davomida Dilshodbek Kattabekov va menga rol bermagan moliyachi jamoasi. Toshkent moliya institutining moliyachi jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Demek azizler, birinci şartımız tanışu şartı öz nihoyasiga yetti. Barcha jamoalarga minnatdorchilik bildirgan holatda biz davom etar ekanmiz. Hozir birinci şartımızni baholab olamiz. Maksimum 5 ballik mezon. Demek birinci şartdagi chiqish ketma-ketligi bo'yicha. Agrolife jamoasiga qo'yilgan ballar. 4, 5, 5, 5, 5, 5. Torba. Adrenalin jamoasiga qo'yilgan ballar 5 tor 5 tor tor 5 torba. Bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar 5
5 5 5 5 5 va 5 bal. Yosh gvardiyachilar jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 4 5 5 bal. Yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 5 5 va 5 bal. Hamda moliyachi jamoasiga qo'yilgan ballar 4 5 5 4 4 5 4 bal. Demak, bu ham hali hammasi emas. Bizni oldinda ajoyib va qiziqarli shartlar kutib turibdi azizlar. Avvalgi yilgi tajribamizdan, avvalgi mavsum finalida bo'lib o'tgan voqelikdan ilhomlangan holda biz ushbu shartni bu yilgi finalimizda ham bajarishga ahd qilganmiz. Faqat birozgina farqli ravishda bo'lib o'tadi. Shartimiz taniqli shaxs bilan estrada miniatyura teatri sharti. Ushbu shartda har bir jamoa o'zlarining tarkibida ilm, fan, sport, san'at istalgan sohada xalqimiz mehrini qozongan san'atkorlar yoki bo'lmasam ana shu insonlar, sportchilar bilan birgalikda ishtirok etishadi va avvalgi yildagi finalda bo'lgani kabi sahnada bir vaqtning o'zida 5 kishi emas, shartimiz talabiga binoan sahnada bir vaqtning o'zida asl shu shartda bo'lgani kabi jahon standartlariga mos ravishda 3 ta odam bir vaqtning o'zida gavdalanishi mumkin. Shunday ekan ushbu shartga biz qisqa qilib yulduzli kokteyl deb mavzu belgilab berganmiz. Ushbu shartni Yangi Yulduzlar jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Ijodkor uxlayapti. U uxlasa ham oddiy odamlarga o'xshab uxlamaydi. San'atkor uyquda ham go'zallik yaratadi. Voy, voy, voy. O'rtog'ingizlar, o'rtog'ingiz. Hali uxlayapsizmi o'rningizda? Turing. Nima qilyapsiz? Shundoq menga ideya, g'oya kelib turganda siz uxlayapsiz qara. Ey qara, sen 4 kundan beri oldim deyibsan bir mana Akfor Romga bir ideya qila olganing yo'q, tur yo'qol. Ey, g'oyani zo'ri bor, eshitdingmi? Ertalab bir kuni bitta chol yugurib ketayotgan bo'ladi. Nachli motorni bering. Bo'ldi, qara, nachli motor. Oh, bel og'ritdi meni. Ya, bu boshqa reklamaydi? Men endi aytayotdim hozir, ona eshikni qanaqa beliga surakin bu devozi. Tur, yo'qol, tur, tur, bir normalni yordamchi chiqar menga bir. Bo'ldi, hozir 100 million haqida shu reklamani olsak 100 million. Shuni shunday olamiz, 20 ming shunday pastunovga qilib bir chiroyli ideya olib kelsa bo'ladi. Chiqmasam otishimiz-ku. Nima kamchilik ko'tarmay yuraraman mana. Lekin odam inson nimadir bo'lish kerak-da odamni. Ha, shogir, shogir desa. Kechirasiz. Siz kimsiz? Ishi. Tanmayapsizmi? Aman O'zbekistondagi eng mashhur odamman. O'zbekistondagi eng mashhur odam? O'zbekistondagi eng mashhur odam mendan kim kechirim so'rayapti, qarang buni. Endi hammadan bitta-bittadan kechirim so'rab chiqyapman. Ha, o'zi shunday ham shunday bo'lyapti. Ye! Ye! Ahad qayimsiz-ku? Ahad, doling o'ziga qayt. Aka, aka, aka. Aka. Jonaga qiynalib ketdim, bori. Ish kerak, ish. Kulsin bechara onalar. Ye. Ay, 2 yildan beri kulgani yetadi aka, ish kerak. Men sizni serialda chirigizam, qimizni ham chirigansiz. Nima bo'ldi, nima? Ha? Ya, gapirishim shart emas aka, yetadi o'zi aka. Nima bo'ldi, tinchlik keling. Ish kerak aka. Ya, ana, ana, ana. Serial oldim yemadi. Ha, xabaringiz bor. Kino oldim yemadi. Ha, ha. Zo'r reklamni roliga olib o'zim ko'rsatib qo'yishim kerak. Siz o'zi tinchgina borgim, bunday qarang mana. Bir bunday xalq bilan bunday gaplashib, bunday o'zi bir kuldiradigan, voy, yorib olibdi. Deb kuladigan bunday bir multfilm oling siz. Multfilm deysizmi? Ha. Ash. Ash, shubhat kecha nima olib yuribman o'zimni? Ay, azoyib bo'larkan. Lekin, lekin Ahadjon bunga kichkina pul tikilmagan.
Bilasiz mi? 100 millionlik reklama bu. 100 million? Ha? Aka, mana shu pulni menga bering. Nima qilasiz? 100 serali seral olaman. Ahajon. Serial olding rosa, cho'ntaging to'ldi. Soching sariqqa bo'yading, obro'ying o'ldi. Endi pulga kelsak, bermayman senga. Eh seni o'sha kino olgan kallanga. La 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 la. Hozir xullas o'zicha hammasiga mana shu blogerlarni ham ko'tarishiga siz sababsiz, bilasizmi? Mening nima aloqam bor? Xalq uyida tinchgina televizor ko'rib o'tirgan bir paytda siz seriallaringiz bilan kirib keldingizmi? Xalq shunday televizor tashab telefonga o'tib, mana blogerlar ko'tarilib ketdi. Endi siz blogger bo'ling endi. Nimaga men blogger bo'lishim kerak? Ey, xalq televizorni ko'rgisi kelyapti, hajjo. Ya qo'ying. Ya. Abedi. Uzur, uzur, uzur. Kechirasizlar, kech qoldim. Assalomu alaykum. O'rtoq rejissor bo'ladimi? Qidirib topgan otim shu bo'ldi. Aktrisani o'zi keldi yo'qot. Voy, Ahad Qayyum. Assalomu alaykum. Voy, Ahad Qayyum demi? Vi, Ahad Qayyum deng. Xo'p, nima qilishim kerak? Xullas, Sug'diyonaxon akforomlarni reklama qilishimiz kerak. Tayland tursiz, men hozir. Ahadjon, bir minut. Ahadjon, bir to'r qator, rom haqida. Ikki og'iz shunday aktrisam shunday ko'rsatib, akfa, ha, ha, tushundingizmi? Yozib turing, to'r qator, mana. Mana shunga yozib chiroyli qilib turing. Xullas, Sug'diyonaxon keling, keling, romni oldiga kelasiz, ha? Hozir sizga ssenariy beramiz. Shunday romni ko'rsatib, to'r qator so'zni o'qib berasiz. Bo'ldimi? Ahadjon, tayyormi? Tayyor. Mana, keling, bu yerga o'ting. Mana. Mana, shu so'zni shunday o'qib ko'rsatib, ha? Qani men kamerani bosaman, men nachili motor deyman gapirasiz. Qani, kamera motor. Ey Hajjon, taqillatmaysizmi? Iye. Oling mana uni. Aytirsam? Ha, buni. Qani? Kamera motor, nachili. Boshlang Sug'diyonaxon. Akfa. Opangdan rom tanlashni o'rgan. Romim bor, nima g'amim bor. Abu Ahad Qayyum, siz qofiyaga tupurib qo'ydingizmi, siz ma'noga ham tupurib qo'yibsiz-ku? Bo'ldi, bo'ldi, ma'no yaxshi. Asabiylashmang, asabiylashmang. Ma'no zo'r. Men bildim, bu so'zingizni tagiga qo'shiq. Romni oldiga boring boshidan. Men nachili deyman, qo'shiq. Musiqa tayyor, qani. Kamera motor, Ahad Qayyum, ha? Nachili. Stop, uzr, uzr. O'cha, sen kallang joydan. Shu studiya nazim hozir romni oldida turib. Jinnimisan? Bo'ldi, bildim. Romni orqasiga o'ting, romni orqasiga o'ting. Hozir Akfani ovoz o'tkazmasligini reklama qilamiz. Qani, kamera motor ovozingizni chiqarmasdan shunchaki gapirasiz. Men Akfa romlari hattoki ovoz o'tkazmaydiman. Tayyormisiz? Kamera motor, nachili. Ya, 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 stop bo'lmas ekan. Endi shunda Sug'diyona turadi, ovoz chiqmasa qiziqmas ekan. Chiqib ber. Rahmat. Rahmat azizlar, sizlar bilan latofatli aktrisa Sug'diyona Asimova va Lishniya Ahad Qayyum bo'ldilar. Rahmat. Toshkent Davlat Agrar Universitetining yangi yulduzlar jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Davom etamiz. Mazkur shartda yangi yulduzlar jamoasi tarkibida ishtirok etgan aktrisamiz Sug'diyona Azimova hamda Ahad Qayyumga ham minnatdorchilik bildiramiz. Ana shu Guldiroz Qarsaklarni yollab qolamiz. Mazkur shart bo'yicha mavzuimiz eslatib o'tamiz, yulduzli kokteyl navbatdagi jamoani sahnaga taklif qilamiz. Sahnada Toshkent Moliya Institutining moliyachi jamoasi. Ona sevishdan tilguni jamoa, uylarni yig'ishtirib bo'yab.
Maşayollarga hayronsan deb bor. Innamasang boshingga chiqib oladi. Nima? 5 yil uyda idish tovoq yuvib kiyimlarni dazmollab qo'ysa ustidan kulish kerakmi? Vobshetda menga asabiylashish mumkin emas, futbol ko'ramanmi? Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Millionlar o'yini spektakliga xush kelibsiz. Karasevda ko'ra qolaman. Nihon, biz birga bo'la olmaymiz. Nimaga? Nima uchun? Kechirasiz, Kamolbek, Nihonxon. Barchaning diqqat markazida hozir Qatardagi jahon chempionati. Futbol ko'rgan ma'qul. Bolajon ko'raman. Baby shark tu-tu-tu-tu, Qatarda tu-tu-tu-tu, Mundial tu-tu-tu-tu-tu. Futbol bo'lsa futbolda. A pul to'laganimdan keyin hammasini qar qilinglar-da. Ya! Bo'ldi-da endi. To'xtang. Ikkinchi liga kelyapti. Ha, nasi. Yaxshimiz, ha? Ha, hozir boraman, ayt. Kutib turishdi. Bugungi bahs hech kimga oson bo'lmasligi ko'rinib qoldi. Qornim och, ovqat tayyormi? Tushunmadim, qanaqa ovqat? Kanishni tayyorman, xotiram pasmasi tayyorib qo'yganmanmi? Hammas chotki. O'tiring. Onam keladi. Menimcha maydon egalari tashabbusni o'z qo'liga olib bo'lgan ko'rinadi. Bu oyingizlar ham bankirlarga o'xshar ekan-da, oy oxirida bir marta kelmasa bo'lmaydimi bir balo? Xolam ham keladi. Xolami kelini chaqalog'i bilan keladi. Tayyorgarlik ko'ring. Demak, bugun qizil iblislarning qo'li baland kelishi aniq. Men taylanib qo'yman, faqat ro'zg'orga pul kerak, pul. Obo, yana pul, faqat pul bu yerga kerak. Ha, esizda. Shartmi? Ha, shart. Bo'ldi, yetadi, bo'ldi. Bo'ldi. Ha, ha. Ammo tayyor bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi. Naqadar jozibador harakatlar, bunday fint hatto Neymarda ham yo'q. Osinam, eshik ochib kirib kelavering. Oy, assalomu alaykum. Xotiningiz uyda yo'qmi? Yo'q, xotinim chiqib ketdi. Oy, kakras. Qadrli tomoshabinlar, e'tibor bering, maydonda tarkibda o'zgarish. Meni boshimda vashita xotinim bor, Nimaga chiqdi deb esdan chiqmaydi. Ha, sizlarda tuz bormi? Tuz? Bizlarda tuz yo'q, bizlarda karolam yo'q, bizlarda damak hozir. Haliyam damak uzoq qilib yuribsizmi? Bir erkak bo'lib futbol ko'rish kerak. Har kuni kunda ora gol urish kerak. Va vaziyatdan foydalanib qani ko'raylikchi, mezbon imkoniyatdan qanday foydalana olarkin? May qarayman, ko'chadagi qalang qasang erlatamasman, boring chiqib keting. Chiqib keting doimo. Chiqib keting! Boring. Ana xolos. Bu joydan gol ura olmaslikning o'zi bir mahorat. Voy, keling, keling, hamma. Asabim buzilmaydimi? Yo, hamma narsa tayyor. Bugun boshqachamisiz? Bugun chiroylisiz. Hammadan ham go'zalsiz. Choyxona bir ko'rsam aylim. Nima? Men sizga aytaman, siz juda ham go'zal, latofatli ayolsiz. Mana merkama choyxona bir ko'rsam aylim. Tushunmadim? Men sizga aytaman, jonim. Siz dunyodagi eng go'zal ayolsiz. Siz eng go'zal ayol nominatsiyasi. Nominatsiyasi bo'yicha Oscar olgansiz. Mana merkama choyxona borib keling, iltimos. Erkak! Ha, yuruding. O'zing bilan o'zing yurib, ha? Menga uylamdan keyin odam bo'ldingmi? Sen mana o'rmonda yashashing kerak. Ha, qilib. Bildingmi? Pastga qara. Nimaga pastga qaraysan? Nimaga pastga qaraysan? Ko'zingni qaracha qara yur, atakday. Umuman ko'zing yo'q turgan bo'lganda bo'ling yo'q tur, qara. Tobe! Ey,
Va nihoyat shiddatli hujum ko'radiganga o'xshaymiz. Yep, men ham erkakman. Yep, men ham bolligi qo'shilib choyxonaga borgim keladi. Yashavor. 80 daqiqa qaydi edi shu mahorat. Yep, men ham bolligi qo'shilib dachaga borgim keladi. Tasanno. Saunaga ham borgim keladi. Nima? Ana endi bunisiga chidab bo'lmaydi, qadrli tomoshabinlar. Qatardagi mundial o'z yo'liga. Mana haqiqiy erkak, qoyilman. Ofarin. Saunaga, Saunaga borgim keladi. Lekin uy ishlari kutib turibdi, uy ishlarini qilishim kerak men. Ana xolos, eh azizlar, Miguel Alfonso shogirdi baribir o'z uslubiga sodiq qoldi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yanoyna jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'ling, omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Rahmat sizlar bilan sevimli aktrisamiz Zuhra Soliyeva va sehrli ovoz sohibi Mirza Hakim To'xta Mirzayev bo'ldilar. Moliyachi jamoasiga olqishlaringiz. Toshkent Moliya institutining moliyachi jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Qolaversa aktrisamiz Zuhra Soliyeva hamda ustoz ajoyib sharhlovchi Mirza Hakim To'xta Mirzayevga ham guldiroz qarsagiylar. Biz davom etamiz azizlar. Demak, ikkinchi shartimiz taniqli shaxs bilan estrada miniatyura teatri sharti. Mavzuimiz yulduzli kokteyl, sahnada yosh gvardiyachilar. Barchamizga ma'lumki, universitetimiz yo'l patrul xizmatiga xodimlar yetkazib beradi. Endi xuddi shu yo'l patrul xodimining bir kunidan lavha, marhamat. Offside. Oho! Metali openingda opada bor, ko'rdingmi? Ey, ey, stajyor, nima qilyapsan odam sharmanda qilib? Nima to'xtatding buni? Eshigini topolmayapman. Yo'q, eshik yo'q deb bo'ladi-ku. Hurmatli fuqaro, tushib oling. Abu rom tanlashda opangdan o'rgan deb shuni aytadi. Hurmatli fuqaro kapitan bo'lib hujjatlaringiz. Tanimadingizmi meni? Nimasi, Munis Rizayevamiz, men sizni tanishim kerak. Albatta. Munis Rizayeva, men bilaydim bopani qanaqadir o'xshashlik jihat menga tortishini. Mana, mana deyishimizni kutmang opa. Mana bu gul sizga. Mana guldan. Hujjatlaringizni taqdim qiling. Mani hujjatim. Ism, familiya qayerda yozilgan? Zato mag'iga qarasang shtir kodi bor. Siz to'shni Munis Rizayevasiz, a? 100%. Mana shu gulingizdan bitta hidlating. Men hidlay shuni. Men hidlay. Orzuyim bitta hidlash.
Haydin kel. Kel. Bitta xitlar tinchi. Stop. Ha? Siz to'shni Munisa Rizayev emassiz. Nimaga? Munisa Rizayev bizga dach xitlatmas deyam. Hujjatlaringiz mashindami? Albatta. Men rasmiylashtiraman. Qarangda, siz men Munisa Rizayevman debsiz. Qarang. Tezroq bo'ling, kechim kerak, mana to'ylarim bor. Shu gay xodimlar doim mana shunaqa qasamga tegishadi. Yaxshimisiz? Sizda bitta savol bilan bezovta qilyotgandik. Mana shu kishini tanayapsizmi? Nima, hozirlar haydovchilarga 12 ball, piyodalarni to'xtatib 72 ball men. Yo, sizda prosta shunchaki bitta savol uchun to'xtatdik. Nima savol? Mana shu kishini taniysizmi? Taniyman. Kim? G'aybulloh Hojiyev. G'aybulloh Hojiyev? Ko'rsa kerak, prosta sizni shu asa sarvlashlari. Ko'rsa bunda yuzlarda cho'kkal ulkan tetarikda topish uchun. Qo'shiqlarni, qo'shiqlarni ham bilaman. Ayting qani qo'shiqlarni? Senga qo'lim yetmadi, ko'rsa hayratda. Siz menimcha adashtiryapsiz, yaxshilab qarang. Anvar Sanayev bo'lgan adashmi? Anvar Sanayev? Qo'shiqlarini ham bilaman. Ayting-chi. Sog'inaman, sog'inaman, sog'inaman deng. Qay, javob tomondagi ovozingiz eshitilmayapti. Siz menimcha adashtiryapsiz, u kishi erkak kishi, bu kishi ayol, qarang. Endi tanidim, nima bu yon bo'lsam tanimaydi deylasizmi, erkin ko'melib? Erkin ko'melib? Ha, qo'shiqlarini ham bilaman. Qani ayting-chi? 1 2 3 asha asha sitil asha. Hurmatli fuqaro, mana siz bilan kelisha olmadik, boravering. Sog' bo'ling. Sizni ham yaxshi ko'raman. Bo'ldi. Rasmiylashtirdim. Nimani? Moshinni o'zimni nomimga. Hammasi hazil, hammasi hazil. Sizni birinchi kelganingizda Munisa Rizayevaligingizni bilardik biz. Onam sizni ashaddiy muxlisangiz. To'yga kiygan ko'ylagingizni 700 dollarga menga tikib berdi, kiyib yuribman uyda mazza qilib. Hammasi hazil. Hozir ko'pchilik bizga havas kelyapti, ayniqsa kursantlarda. Shunday, shunday. Ishonmaysiz. Aytsam ishonmaysiz. Kazarmada har bitta xonada siz rasmingiz osilib turadi. Kursant bechara ko'zini ochish bilan sizni ko'radi. Ko'zini yumish bilan bitta ko'radi sizni rasmingizda. Mana shu bechoralarni bitta orzu armoni bor. Qanaqa? Shu kazarmani tezroq bitirib yo'q bo'lib ketish kerak. Endi mana shu fursatdan foydalanib sizga ichimdagini aytib olsam. Ayting. Oq. Nima oq? Nima? Ichimdan. To'xtab qoladi. Sizni qo'shiqlaringiz zo'rda, yoqadi. Senga qo'lim yetmadi, mana qo'shig'ingiz bor-ku, qaysi edi? Aytgan osmon, nega o'ylayman uni? Nega o'ylayman uni hali hamon? Qarang ovozimni shiraligini. Rahmat. Rahmat. Munisaxon, sizga kattakon rahmat, chiqib ishtirok etib berdingiz, lekin bizning shartimizda yulduz ishtirok etish kerak. Ya'ni nimadir qilish kerak edi. Lekin siz chiqqaningizdan beri jim o'tiribsiz, zalni faqat biz banglatayotibmiz. Shu
Şu üçün siz hem bu narsa kılın? Şimdi ben sizlere okşayıp bunu adamlarını kuldurmayayım ben. Ne ben siz bunu soracağız, kuldurmayayım. Lekin mahsus kıvızı için ve elbette Milli Gvardiya için. Ben TikTok'ta bir iki joylarni o'rganib oldim. Shu uchun sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bo'l. Ananda manga baby calm down you'll be so good if you put your mind for it down you'll be like fantan. Rahmat. Rahmat sizlar bilan latofatli va betakror. Latofatli va betakror go'zal yosh gvardiyachilari hamda mart va jasur Munisa Rizayeva. Rahmat katıdan salam boyun. Mesiba. Respublika Jamoat Xavfsizlik Universitetining yosh gvardiyachilar jamoasiga Guldiroz qarsagilar. Navbatdagi qarsagilar esa hozirgina QVZda mehmon bo'lgan Munisaxon Rizayevaga. Biz odatda Munisa Rizayeva deb e'tirof etardik. Gvardiyachilardan keyin Munisaxon Rizayeva deyapmiz. Demak, davom etamiz va ikkinchi shart Yulduzli kokteyl şartı boyunca sahnaga Toshkent Tibbiyot Akademiyasining adrenalin jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Azizlar, ikinci şart yulduzli kokteyl. Bizda 4 ta ichki yo'g'i bor, qaynona. Marhamat. Vaydat! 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 Vay! Şermende! Şermende! Vay! Sen sevişni bilmeysen! Hiç gapimge kirmeysen! Nege taşı vardin? Yangi uylenge, ben uşanço taşı organ bulsam kere, hocam var hocam. Maya karay, asabiz bizim razı hocam, ben çaydan alayım da çaydan. İçmeyim ben. İçeyim ya, ben... İşte kirdiniz mi, iş taptınız mı ki ya? Zor iş tap koydum, o da kalası ben blogger bu mahçuma. Kanaka iş. Bana Viner'li kılama. Ha? Ne ben o? Bana az kursu. Ozan ayısını ayıda çakırıp, hatının ayısını ayıcağın diye iş neşmül böyle yaptı. Uy joy, maşina, kızını al genden kiyin, oy can değilsiz de kiyo? Sap! Belki ben içki odurum ben, lakin içkiyim benim uzun yuva ben. İçkiyimlerinizi yuvup içki yuva genden kure. Taşkı kiyo bulu, taşkarda yürüyün kiyo! Aycan! Aycan, kaydın o sahneden, çıkıp kolası kaydın. Vay vay vay! Medine! Assalamu alaikum, labbi Aycan! Aleyküm, assalam, hoş!
Sakkizge kirganizge 40 yıl bo'ldi. Ha, 40 yıl bo'ldi. O'qishga kirdingizmi? Kiramayapman-da, oyjon. Dokument topshirsangiz kirasiz-da. To'dirdi bu. Ey, sen qachon odam bo'lasan? Ha? Ha? Sen qachon odam bo'lasan? Ha? Aralayma, kuyov. Ha? Qachon odam bo'lasan haqiqat? Uzr, uzr, uzr. Ay. Ke, undan ko'ra nafing teksin bir massaj qil. Ay, voy, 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 massaj. Bunaqa professionalni massajni kimdan o'rganding? Spada, oyjon. Spa? Spada piyola bor, piyola opa, oyjon. Biz paytimizda ham hamma ishlar spada bo'lardi. Ha, bor. Choy olib kel. Endi siz paytingizda spa bilan hozirgi spani farqi bor-da, oyjon? Qanaqa farqi bor ekan? Oldingilari temirdan bo'lgan, hozirgilari taxtadan. Bilsang bilarsan, ho'kiz bor, yo'qol. Choy olib kel. Ye, ona? Ha. Salim, de, tetiyib olaylik, yig'ishtirib tashlaylik bo'lmasa. Voy, nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi? Ana xotinim mashki keldi, qizingiz. Bo'ldi, men ajrashaman, yashamayman boshqa, ketsin uydan. Voy! Mani uyimda yashab, qizimga uylanib, a? Ha? Siz ketmasdan qizim ketsinmi, kuyov? Ha? Nima bo'ldi yana? Nima bo'ldi? Qilgan ishini ko'rdingizmi? Ma o'tgan safar bu parosat sizga? Ha. Mantiqil desam, mantiqibdi. Ha, mantiqibdi-ku. Men go'shtli yedim-da. Ha, qovoqli qildimi? Go'shtli qilganda. Ha, go'shtli qildi-ku. Men xamiri yupqa bo'lsin dedim. Qalin qildimi? Yupqa qilgan. Ha, tushunmadim. V chom problema? Qarang mana, ovqatlanib bo'lib dasturxonni qoq desam, borib devorga qoqibdi u parosat. Ha, men bo'lganimda peshanangga shunda qoqardim. Didagon. Ha, tuziro bahona yo'qda bir ajrashishga. Xo'sh, ajralishga bahona qidiryapsanmi? Ha. Mana men bahonani topib beraman. Xo'sh, xotin deysiz. Xotin deyman. Suvobga deysiz. Suvobga. Ha, gazli suvob keladi. Gazli suv. Ey, men senga oddiy suv dedim deysiz. Oddiy suv. Oddiy suvni olib kelganda, ey, qovoq, miya, men senga gazli suv dedim deysiz. Ana bahona. Shunda ajrashib ketaman. Ha, yo, yashayverasizlar ikkita nedagon bo'lib. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Voy, voy, ey, aylanay, ey. Tirjayib turadi. 32 ta tishi ko'rinib turadi. Voy, kiyov, kiyov, ey. O'zicha, o'zicha yana Fransiyaning muxlisi bo'lgan bu. Fransiyaning kiyimini kiyibdimi? Ha? Ey. Ha, undan ko'ra mana o'zimiznikini kiy. Ol. Kiyo, sog' bo'ling. Kimni qarama yuramiz o'tin darama yuzingdan urg'illay jonim quralar. Voy sandaqasi bitta bo'lsa nima qilay? Jonim aytman nima qilay? Zo'rini topib oling. Hey, bu nima qiliq, a nima qiliq? Oyjon, bu rep, bu rep. Shu ham rep bo'ldi-yu. Ey, mana men repni ko'rsataman, sen tomosha qilgin. Ana. Adam bo'lsa bugunda bor yo'q, mana shu yuragimda absolyutni bag'dad bo'tak. Kechirib bergan bu vaqtlarni gapni bu yerda qo'yib yana nima demay har gal dikki gapingga ishonib yashadim bu mana qo'rsani gapi mana bunda. Rahmat azizlar, sizlar bilan O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Saida Rametova hamda Adrenalin jamoasi bo'ldi. Ey, Nodir, ha? Apani qanday to'xtatamiz endi? Nima qilamiz, maqata bu?
Hozir biz bizga yaqindan ko'mak bergan Saida Rametovaga kattakon rahmat demoqchimiz. Vaydat, sog' bo'linglar, takshta. Toshkent tibbiyot akademiyasi adrenalin jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, qunoqlar va zukkolar, istalgan odamni yoshartiradi degan iborani aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Mana bu navbatdagi qarsagiylar Saida Rametovaga. Davom etamiz azizlar, hali hammasi oldinda. Eslatib o'tamiz, bizda ikkinchi shart taniqli shaxs bilan estrada miniatyura teatri sharti. Bu shartimiz 6 ballik mezonda. Undan keyingi ham surpriz shartimiz sizlarga bor. Demak, hozir esa aynan ikkinchi shart bo'yicha navbatdagi jamoani sahnaga taklif qilamiz. Sahnada Agrolife jamoasi. Marhamat ko'ramiz. Sevgan qiziga uydagilarning roziligisiz o'g'irlab uylanayotgan yigit. Yur. Oy, qo'y. Yur. Qo'y boring. Yo'g'. Yur. Qo'y boring. Ha, men sevasanmi? Yo'q. Yo? Uy. Men yaxshi ko'rmaysanmi? Yaxshi ko'rmayman. Men bilan turmush qurganing kelmaydimi? Yo, menmi yo'q deyapti-ku. Yo, sababi menda uylanayotgan jinni bu. Yur, bo'ldi. Oy, yo, qo'y boring, men qo'y boring. Yaqa ke? Voy qo'y boring. Qo'y bormayman, jinnimi bu, qo'y bor deydi. Hali uylanganim yo'q-ku. Va uylangandan bir ikki kundan keyin qo'y boraman san. Hey! Gaplash. Ha. Men sevasanmi? Yo'q. Ha? Yo'q. Ana, men senga nima dedim? Hozir men ustimizdan yozadi yoki uydagilar kelsa ikkalamiz dabdalamiz chiqaradi. Men senga aytdim, ota-onang chetdan kelsin, buni olib qochma, uzatib uylan dedimmi? Uzatib olaylik buni dedimmi? Yo, ota-onam qachon keladi? Ungacha bosqobrak erga tegib ketsa nima qilaman men? Hozir uydagilar kelsa bizlarni dabdalamiz chiqaradi. Kim gaplashadi? Yosh katta odam kerak. Bilmayman. Endi nima qilamiz endi? Davay mahalla raisini chaqiramiz. Voy, yo'q, u seriozli odam. U bunaqa ishlarga aralashmaydi u. O'sha seriozli odam bilan seriozli odam gaplashadimi? Shu hal qiladi, yaxshi gaplashadi, yosh katta odam. Bo'ldi, chaqiring, chaqiring. Chaqiring. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha-Cha. Clap, clap, cha-cha. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Awas. My name is Awas Ahan. Mahallada TikTok. Rais bu? Nima qilyapsiz? TikTok. TikTok. Nimaga chaqirding meni? Ha, uylandim men. Yo, tabriklayman. Qachon? Bugun? Qani? Mana. Ota-onasi menga berishga rozi bo'lmadi. Olib qochdim lekin. Olib qochding? Ha. Yo, men bunaqa ishlayman. Voy, to'xta. Men aralashmayman. To'xta. Men aralashmayman. To'xta. Olib qochgan bo'lsa aralashma. To'xta, Rais bu. Ha. Ay, meni taqdirim hal bo'lyapti. Men nima qilaman? Umr savdosi, yordam bering. Umr savdosi, bu odam savdosi yo'q. Aralashma. Bo'pti, o'zingni bos. O'zingni bos, bu haqiqat. Yordam bermasangiz bo'lmaydi, ota-onasi kelsa meni o'ldiradi. Men qara, sen qanaqa qilib uylanasan? Sen ota-onang yo'q-ku. Cho'ntagingda bir so'm puling yo'q-ku. Bor pul. Qancha pul? Ozgina yiqqanim bor. Yo, bilasanmi, to'yga 50 million pul ketadi kamida. Oddiy to'yga 50 million pul ketadi. Ha, 50 million. Puling bormi? Qancha puling bor? Ha, bor, ozgina yiqqanim bor. Qarz oldingmi? Yo, o'rtoqlarim yordam berdi, 49 million yetmayapti. 1 million qayerdan olasan? Sizdan so'rab turaman-da. Yo'ning nomi? Voy, menga qara, uylanishni bilasanmi? San'atkorlarni chaqirish kerak. San'atkorsiz to'y bo'ladimi? San'atkorlar. Gaplashganman, gaplashganman. Kim gaplashding? Munisa Rizayevani gaplashganman. Munisa Rizayev bilan zami qanchaga keladi? Qanchaga keladi? 3 million. Nega keladi? Yo'q. Yo'q, uni topamiz. Buncha puling bormi? Bor, bolalar yordam. Yana kim gaplashding? Yulduz Usmonov bilan gaplashganman. Ya, sen onun arkını bilesanmı? Bu şimdi yaşlıyım. Nin. Şu. Şu kımmat geladı mı? Zakilatu. Like.
Reis bu ne bu yaptı? Daga orna aytam yapma. Hey, miye karasın ya? Avaz ağında geplaş. Avaz ağında? Her zaman gelip. Tuvayı diyeyim sonra kızar. Yok. Yok. Men yeneme değilsen. Men yeneme için bak. Yendi. Bu kız diyeyim ben de. Yendi. Bu balalar yüde uçken diyeyim ben de. Yendi. Yarayını tırnadın mı dostum? Yo yaram tırnamadıyız. Şimdi bu otanası bolalar yüde işleydi de o şanın izde yürüyüp suyordu katta bu gendi. Ya bu bana işim yok. Yelken şilin geneken tırnadın mı yarayını? Yok. Uziz kaplaşın değil mi? Minge razı bu mu yaptı? Bu oldu. Atını mı bunu? Ha, Mihribanu. Mihribanu? Ha, kaplaşın. Ben kara, Mihribanu. Otur kızım. Otur kaplaşadığın şeyken, ben kara. Menga qara-chi? Tiling chiqar. Ye, sen anu kun Davron doktor olib qochgan qizsan-ku? Ha, sen o'zi olib qochishga moyilliging bor ekan, menga qara. Menga qara. Baxtli bo'lish xohlaysanmi, qizim? Albatta. Telefoning bormi? Bor. Men shu bolaga tek Wi-Fi zor işledi maşını yüde barko. Umu internetten muamma bu meydi. Kodu ne çiğdi? Kodu birden 8 geçe. Vahli rahat etmiyorsan 3 günde meyre üyün etrafı duyurup bana. Tuhte ile ne madip gitti ile Wi-Fi telefon değilse ile mana adam kimliğini bilasın ama ozu? Yok. Mana adam katta joyda işledi ile hazı kiyse hem ile ne öldürdü. Vay ana ki vat. Vakil yaptı. Vaj. Kuyan. Ya. Selam. Sen misin ki o? Yok. Hey! Sen ki o bugün de yakışık olardı. İkide sarık bir gibi olardı. Yerkeşe yakışık mısınız? O benim sınıf taşım ki o. Ne ki o yerde turup da burçakta? O sınıfta hem de kul burçayda turardı özü. Ben karayım, maşı yigit sizi kızıyızı yakış görüp kaptı. Meni kızım yakış görüp kaptı mı? Siz o yüzden kimsiniz? Ama maşı, makallanır. Yok, kastım da kaçtı aldı zey. Bitti razmere de aşıp bende. Lekin kiydirgen adam üçte razmere de aşıptı lekin. Ben tanımadınız mı? Dünyanın kekliğini karayın, ergeşeğe nakat ki ben tanımadım. Dünyanın tarlığını karayın. Haliyen Burhan'ın kvartiyle durmuşsun ha? Bana ki o, bana sizi kızıyız alıp kaçken ben şu, Bahadır Can. Zor yigit. Sen beni kızımı alıp kaçtın. Çıda. Muttakam, yaramaz, kelte fakım peyti ve kula. Sen beni kızımı oğuladın mı? Eğer oğulasam, ben kiyo bulamadı oğuladın da. Sen beni kiyo bulasam, Bilesem ne istedim bakalım, ne istedim. Ucudurun ne yaptı olsun? Aittim ki, köp garban bey dedim ki. Hadi de, başıma geldim. Gördüğüm kuşan sen kimi yaptın? Bering şu kız izi bana şunu git ki biraz da bering. Siz azı kimsiniz Ben mahalle reisim ben. Ben şu mahalle reisim ben. Mahallene reis bu seyirci reislik izi kılıyor hamı. Ben de mahalle yapma kızım. Ben şu mahalle de hamı işte ben bile hal oladı. Şu mahalle reis bu seyirci bana size soval. Ha. Mahallede ne işte hanedan var? Kengi mahalle geçer hanedanlar köp bizden. Çünali. Mahallede yaşlar kança? Yaşlar, yaş katta bugünler geçe yaşlar bizde. Bizde hamma yaşlar. Hiç kim karıdım demeyi etmedi bizde. Hop. Hamma malumatlar var bende. Acıraşken ayollar kança? 72'de. Yaşı işlep genekensin, yaşı işlepsiz. Mahalle işlemi yaptı, reis işlemi yaptı. Bu şey 72 ayoldan sorayım ben karaka işle yapmam.
Ne? Mana sizler mahallenin reisi asan asan de öyleyse mahallenin reisinin işi kıyım bu gençine ularga tekinge sprittirişleri lazım. Tanrım Bahadırcan, sizlere o jurnalde hesap taleleri kayıt ettikler miydi deyilgen? O sizden asaları da yıkınmayı sizden o reis bu ha. Mana talant! Mana talant! Bana karayın, kızıyız bunge bir ses var ki, buralar yaşarken ülke uğrayam çümeydi. Kanakası gel. Kim bana? Vay vay vay. Bu denge ne var? O kiyonu itiyo. Bu denge ne var? Bu denge it kiyo oladı mı? İt içi de. Kora ulu özü bilen. Gap koyuyla, onu bile koyuyla. Ne için kiyo özü biledi kudak alıza? Bu... Ek küçük yiyom böyledi. Küçük yiyomaz, küçük yiyom değil mi? Zor yiğit, zor yiğit. Meye karın, gap yakıştırıyla. Kup gap ortası gibi. Meye karın, kızımı top veriyle. Eğer kızımı top vermeseyle, telefonge, siyomge kılıp internetge çıkartıvarama, o mu? Instagramge çıkartama dedi mi? Instagramge çıkartama, Instagram, ne işte pas pisiğiz var? Yetti. Yetti de pas pişik bozsa onu videoya almak lazım. Üyüme yürü barbayt koy onun. Kızımı top ver Top kızımı. Bana kızız Bana bana bana. Çakır. Bana. Mana, Karakalpak'ın gelini kandayı sulu. Razı olayım İrgeş Ege, razı olayım. Zor iyi git, şunlar baktığı olsun. Razı olayım, Bahadır Can, ki. Razı mısınız? Meyli. Razı mısınız? Razı beni. Bitti dua kılın. İlahi amin, yaşlı baktığı olup kuşakın. Allah'a oh. Ekber. Rahmat. Rahmat. Dostlar, Qoraqalpoq xalqi va O'zbek xalqi azaldan do'st qadrdon, qarindosh, quda-anda. Ilohim mana shu do'stligimiz, birodarligimiz abadiy bo'lsin. Qoraqalpog'iston, O'zbekiston. Biz daim birimiz birgamiz. Sağ olun. Sağ olun. Rahmat sizler bilan birga bo'lgan ustozlarimiz Avaz Xoxum hamda Abdulvahid Zaidov bo'ldi. Rahmat. Agrolife jamoasiga Guldiroz qarsagilar. Qolaversa elimiz suygan san'atkorlar Avaz Oxun va Abduvohid Zoitovlarga guldiroz qarsagilar. Davom etar ekanmiz sizlar jamoalarimiz birinchi shartda to'plagan ballar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Agrolife jamoasi 4.7 ball. Adrenalin jamoasi 4.4 ball. Bolalar jamoasi 5 ball. Yosh gvardiyachilar jamoasi 4.8 ball. Yangi yulduzlar jamoasi 5 ball. Va moliyachi jamoasi 4.4 ball. Eslatib o'tamiz, hozirga taniqli shaxs bilan estrada miniatyura teatri sharti 6 ballik mezonda. Sahnada guvohi bo'lganingizdek, bolalar jamoasi. Bolalar jamoasi yulduzli kokteyl shartida yulduz tanlashda ancha qiyinchiliklarga uchradi. Demak, ana o'sha qiyinchiliklarni hozir birgalikda guvoh bo'lamiz. Hay! Yulduz tanlashda adashmadikmiş qilib. Adashib qo'ydik-ku. Qizning finali deganmiding, karateni finalga tayyorlayapti-ku. Qattan bilin. Ya, davom etamiz. Aslida men adashdim shekillik.
Bolalar jamoasi bilan sahnaga chiqasiz deyishdi. Kesam beta 30ta turibdi. Hammasini urib chiqdim. Qizlarni ham urdim. Lekin bir ikkitasi haqiqiy kiyik ekan qochib yurdi. Urdirmayman deb. Hammasini urdim. Lekin birortasi Tohir Sodiqov ekanligini bo'yniga olmadi. Oting nima? Tohir, Tohir. Seni kishi. Sodiqov, Sodiqov. Adama! Biz repetitsiyamiz, mana shunaqa yoz par kuni. Tohir Sodiqov bitta odam. Biz ham bitta odamidek kecha urib ikkiga bo'lib qo'ydingiz-ku bizni. Nimaga chaqirdilar meni bu yoqqa? Nima qilmay turinglar? Bo'lmoqchimi? Vaqt ham tez o'lgan bir. Qivizinib finali bo'lyapti, qivizinib finali. Yes! Voy, meni orzuyim edi. Qivizinib finaliga chiqish 35 yil qiziqchilik qilib, eng yuqori nuqtam qivizinib finali bo'ladi degandi. Azizlar, men orzum kestim. Xuddi Messi finalga chiqqanimda kubikni o'paman degandi. Meni ham niyatim bor edi. O'payman. Yo'q. Men qarang, shu kubikka o'xshaganini o'psamchi. O'pishdan oldin olish kerak u kubokni. Olishni nima qilish kerak? Talant kerak. Mana endi talant. Kim kerak? Soyib Xo'jayev bo'lsa zo'r bo'lardi deb shu. Yo, qudratingdan. Parilikka rozi bo'lsang bo'ldi. Qara. Yo. Bitta pari yo'sa olding. Ushlab tur buni. Orqada pari. Orqada. Chashma. Ne bo'la? Buni gaplashadigan joyi qatta. Bir odammi? Kim turinglar? Jimminglar. Bir odammi? Xalaq beryapsizlar u. 8-chi etaj. Kechirasiz, tari tepada nima gaplar? A tepada hech gap yo'q. Pastda nima gaplar? Hamma gap pastda. Vay, men keginimcha hamma yoqda sifir sidirib parini cho'zib qo'yibsizlar. Vay, baqbaqalaridan tosh paldasi kasaynansin. Qurrallay kus, qurrallay. Vay. Kubikchi, kubik. Men kubigimni topdim. Ha, Messi kubikni olganda o'pgan edi. Vay, menga qara. Valaka ketdimi? Ketdi valaka ketdi bu. Ey, shuni o'rniga Jahongir Fozljonov chaqiraylik, vaqtimiz bor hali. Ey, Jahongir Fozljonov kelmaydi senga. Yo'q, hozir kelmasa bir 30 yildan keyin kelar. 30 yildan keyin Jahongir Fozljonov kimga kerak bor? Qo'y. Balkon! Balkonga kerak bo'laman. Jononga bordim bir kecha, jononga bordim bir kecha, jononga bordim bir kecha. Keyin nima qilardim? Yesimdan chiqib qolyapganda. Assalomu alaykum. Voy, yana bo'lgan to'rtta qo'li qolib qolar. To'rtta barmo. Jahongirda xush kelibsiz qimiziga. Ha, keldim mana. Endi bir savolim bor. Ber savolingni. 30 yildan keyin bu san'at qanday bo'ladi, san'at? San'at bo'lmaydi. Show biznes bo'lmas ekan. Ana. Ey! Show biznes bo'ladi, san'at bo'lmaydi. Ha, san'at bo'lmaydi. Stop. Hammaga qiziqdi, 30 yildan keyin Luiza Rasulova qanday bo'ladi? Nima? Luiza Rasulova. Og'zingga qara gapir. Luiza Fozljonova bo'ladi. Luiza, siz Luiza. Luiza siz. Yo, men. Siz, alo, Luiza. Uy, 23-chi yilda ka, Luiza. 24-chi yildan ka. Ha, bunaqa. Kelin bo'ladi demoqchi. Savolimda savolim. Bu 30 yildan keyin ham qo'shiq aytasizmi? Aytyapman. Qanday qo'shiq aytasiz? Hali uylanamiz deyapman. Ey, uni Dostan Ergash bilan aytgansiz. Dostondan keyin qo'shiq aytyaptimi? O, gitarani eplolmay qoldi hozir. Ha, yo'q-e. Men o'zim aytyapman, o'zim yolg'iz. Qani ketdi? Shildir-shildir suvlari oqar, mahallamni arg'idan. Doktor aytar quvvat uchun, yinglar tuxum sarg'idan. Bolajonim, men o'yladim.
sizni juda ko'p qiynadim. Sovchilikka boraveringlar. Munisani men tanladim. Ey, bor. Lekin Marko, shu yoshda Munisa ko'nmasa kerak-ku. Faqat o'sha yoshda ko'nadi. Ha, shu yoshda ko'nadi. Lekin Marko, men bitta farq sezdim. Nimani sezdim? 30 yildan keyin Jahongir Pozojonov va nihoyat jonli aytishni boshlar ekan ana. Zo'r bo'lib qoldi. Lekin oyoq og'riyapti-da. Oyoqni ko'p ishlatib qo'ydim. Sog'liqdan muammo bor ekan azgina. Oyoq og'risa doktorga bormadingizmi? Doktorga bordim. Birorta doktor qolmadi, hammasi qimiziga ketib yuboribdi. Qimizigami? Bor, bor. Orqada o'zim ham boraman. Bor, boringlar, men boraman. Zo'r, zo'r ana. Murod! Boy kaltaydan keyin hammasi a'lo. A'lo. Nimasi a'lo? A'lo. Mana yonakida kaltaga so'z boyligi ko'payib qopti, ko'rdik. Mana keling. Kim chaqirdi buni? Men emas, yangam chaqirdi. Yangangi nima aloqasi bor? Qanaqa yangangi? Nima qilasan yangangi? Aralashtirib berge. Butun komandan nomidan. Yangang nima qilasan? Aloqasi yo'q ekan. Assalomu alaykum. Tuba qildim. Nima aloqasi bor deydi? Aloqasi bo'lmasa endi bo'ladi aloqasi. Ya, ya, ya. O'zi pros. Prosta. Nimaga Valijonni yomonlaysan sen? Yo'q, yomonlamayman. Qizilishtoning qani? Yo'q, yo'q. Roshta, u ash yordam berdi, bitta ash yordam berdi. Hech kim yordam bermadi, kelib erib urib tashardi. Avo, Valijonlarga chaqirguncha milisa chaqirsiz bo'lardi. Milisa chaqirgani borsam, gvardiya gvardiyasi bilan qiziga kelyapti. Ana, lekin ash gvardiyachilarga tegish kerak ekan. Nimaga? Zo'rdan har kuni kes berib kutib olasan. Zo'rku. Har kuni kishis versang xursand bo'ladi. Lekin bir kun bermay qo'ysang rosa xafa bo'ladi. Sportchilar ham yaxshi bo'ladi. Bu sportchilarga gap yo'q. Ayniqsa Olimpiada chempionlariga tegsang mazza. Yo'q, nimaga mazza? Mashinalari zo'r. Qanaqa mashinalar bor? Tahoya. U juda ham ko'p deganimi bu? Urushcha gapirdimmi? Chi? Ha, hammasini chekkaga qo'yib, qivizchiga chiga tegish kerak. Qivizchi. Voy, ular rosa quvnoqsu. Oldin men tegmoqchi bo'lganman. Yo'q. Voy, tanimiz qivizchi bo'lsa kim? Umarjon. Yeah. Vas. Uchrashuvga chiqqanmiz. Oho. Voy, uchrashuvga chiqsa birinchi uchrashuvda nima deydi? 3 ta shart deydi. Yeah. Üçte şartta otel festi geldim. Hop dedim, kanaka şartım birincisi deydi. Orası uzunuzu tanıştırdı, orası uzunuzu tanıştırdı. Zor. Kengisi. İkinci şart. Soğal cevap. Soğal cevap deydi. Tez soğal verim, tez cevap verim, tez. Orası tez soğal cevap, cevap verdim, cevap verdim. Bir iki mata bir almaya kaldım. Kengisi şart. Müzikalli. Ve 8 dakika verdi. Zor leke vardı, zor. O'zingizni ko'rsating. Rosa o'zimni ko'rsatdim. Oxiri nima bo'ldi? Oxiri ko'rib nima dedim deb qarab, inzas qotdim. Keyingisi deydi. Voy, uni chataligini qarang. Bir chiqqanda uchrashuvga 6tasini chaqirib qo'ygan ekan. Mayli. Lekin keyin oxiri endi men nima qilaysam, omadingizni bersin. Haqiqatan azizlar, hammasini omadini bersin. Yoshlarni yaxshilikka, quvnoqlikka, zukkolikka chorlagan bu bellashuv. Ajoyib bellashuv. Bu bellashuvni tashkil etganlarga xalqimiz nomidan rahmat. Kuldirish oson ish emas. Odamlar nechun kulmoq istarlar ustoz? Ha. Nechun odamlar kulmoq istarlar? Nahotki shunchalar kulgili hayot. Qalbing yarosiga pinak buzmaslar, kulishar chin dildan so'rasang najot. Masxaraboz deb bosishar tamg'a, dardli so'zlar aytib yig'lasang agar, qalbing yig'laganda kuldir degani nayza sanchgandayin yurakka tegar. Siyam yoqadi qimizchilar. Mas, sabablar jamon. Va nihoyat 30 yildan keyin Valijon Shamchiyev qimizida.
jamoasi va ustozimiz Valijon Shamsiyev Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, demak hozir ikinci shartimiz taniqli shaxs bilan estrada miniatyura teatri shartini baholab olamiz. Maksimum 6 ball. Yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar. 6 5 6 6 5 6 5 ball. Moliyachi jamoasiga qo'yilgan ballar 6 5 6 6 6 6 6 ball. Demak, yosh gvardiyachilar jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6 6 6 6 ball. Adrenalin jamoasiga qo'yilgan ballar 6 5 6 6 6 6 5 ball. Agrolife jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6 6 6 va 6 ball. Hamda bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6 6 6 va 6 ball. Demak, ikki shart natijasiga ko'ra ballarning yig'indisi bilan sizlarni bir necha daqiqalardan keyin tanishtirib o'tamiz. Azizlar, biz uchinchi shartimizda ajoyib bir voqelikka qo'l urganmiz. Bu shart xalqaro maydonlarda ko'p bora tajribadan o'tgan va ana shu xalqaro KVN ittifoqining KVN bellashuvlarini muntazam ravishda kuzatib boruvchi muxlislarimizga juda yaxshi tanish shart. Ruschasiga qilib aytganda konkurs одной песни, qisqartmasi esa ko'p sharti deb atashadi. Biz ana shu shartni birinchi marotaba quvnoqlar va zukkolarda bajarishga ahd qildik. Demak, bitta qo'shiq sharti. Bu shartda jamoalar 4-5 daqiqa ichida bitta qo'shiqda o'z hazillari, niyatlari va iqtidorlarini namoyish etishadi. Mavzuimiz esa ana shu shartga mos va xos. Bir qo'shiqqa javob bo'lgan niyat mavzuimiz. Demak, ushbu shartimizni Respublika jamoat xavfsizligi universitetining yosh gvardiyachilar jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Qizlar chiman. Man xomlab orman.
Kim? Kim? Kaysın? Ye? Man! Ye malayken! Malayken! Ana! Şer dekansız böyle! Ya prosta kuşkırat genç kod! Erkek mi? Ne demoqchisiz? Raqs, kubik. Sahnada Jahon va Olimpiada chempioni Bahodir Jalolov. O'zbek tayyorsiz. Berilish kerak sizlarga. Ularga. Rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Rahmat. Hurmatli hakimlar, biz chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Xalqimiz bizga chegaralarimiz sarhadlarini ishonib topshirgan bir paytda, xalqimiz tinchligini ishonib topshirgan bir paytda sizlar bizaga bitta kubikni ishonib topshira olmaysizlar. Rahmat, sizlar bilan sahnada Mart va Jasur, yosh gvardiyachilar hamda latofatli yoş, güvercinler buldu. Mor, senin o halkın periyodu, azopri gudek nolası. Mor, senin için halkın kurduğu, zavadır sakınları mor. Mor, olay kutrolun kaldığı, asırlar uzun bir umur. Aşağıda ruhu madat yor, zafak seninle buldu yor. Respublika jamoat xavfsizligi universiteti yosh gvardiyachilar jamoasi general-mayor Jo'rayev Rustam Mirzayevichga hamda O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi universiteti boshlig'i polkovnik Rustambayev Mirzayusuf Hakimovichga jamoaga tayyorgarlik jarayonlaridagi yordamlari uchun tashakkur izhor etishadi. Azizlar, qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh tashkilotchisi O'zbekiston qo'noqlar va zukkolar assotsiatsiyasi. Hamkor tashkilotlarimiz Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Yoshlar ishlari agentligi hamda Zo'r TV telekanali. Biz davom etamiz. Bizda 3-chi shart bitta qo'shiq sharti. Mavzuyimiz bir qo'shiqqa javob bo'lgan niyat sahnada Toshkent tibbiyot akademiyasining adrenalin jamoasi. Aziz muxlislar, 3-chi shart bir qo'shiqqa javob bo'lgan niyat. Bizda Zo'r TV'da zo'r niyat. Mana Nexia turibdi yana ko'rganim yo'q edi ana turibdi hammani qaratib super rasmlar yaratib odamlarni qaldiratib jarima yozurman oylik oldim mana xotinga bermadim yana
Boray spaga kana Yana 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 Reykjavik kamerani qaratib Super kadrlar yaratib Chiqib ketay qanday qilib Ana Nimadan qavaldiz? Oz tushuntirib beraman. Ko'chat oldim mana, aldab sotdi yana. Pomidor ko'chat edi. Bitta pomidorga mı? Ot tushuntirib beraman. Endi qo'ying, nastaring gulga bo'lmasa kerak. Sen bitta da tepmaydigan bola ekansan. Ona jonim, siz meriba. Chinim, chinim ekan. Ha, ketdik. Qarab turma mana, borib futbolingni o'yna. Bu o'yinlaring o'yna O'yna, o'yna, o'yna O'yna hammani qaratib Raqiblaringni sayratib O'zingcha taktika yaratib Asabga o'ynama Tushunmadim ey Nima qilyapsizlar? Ha, bu yil kubokni biz oldik-ku, to'g'rimi? Bu qavazani kubigi-yu? O'zi olmagan ishlamas, qomadi kelaveringlar, shuni ham olib qo'yirlik biz, to'g'rimi bolalar? Sharam to'yda tavallud kuning bugun. Eng sara sovg'a salomlar sen uchun. Bolali bo'ldim mana. Buni otasi qani? Taxminim bor edi. Ana Finalga chiqdik mana Kubok olishga yana Kubok armon bo'lmasin Yana, yana, yana Finalga chiqdik mana Kubok olishga yana Kubok armon bo'lmasin Yana Super ideya yaratib Kubokni biz yaltiratib Olib ketaylik O'ynadik hammani qaratib Super ideya yaratib Kubokni biz yaltiratib Olib ketaylik Rahmat e'tiboringiz markazida Toshkent tibbiyot akademiyasining Obiraning jamoasi Toshkent tibbiyot akademiyasining adrenalin jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Toshkent tibbiyot akademiyasi adrenalin jamoasi tibbiyot fanlari doktori, professor, Toshkent tibbiyot akademiyasi rektori Shodmonov Alisher Qayumovichga ishlaridagi berilgan yaqindan yordamlari va tayyorgarliklari uchun tashakkur izhor etishadi. Azizlar, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh homiysi Akfa kompaniyasi. Akfa mukammal yechimlar. Biz esa davom etamiz. Demak, bir qo'shiqqa jo bo'lgan niyatlarini Ayni daqiqalarda Toshkent Moliya Institutining moliyachi jamoasi taqdim etadi. Moliya, moliya, moliya.
bir qo'shiqqa javob olgan ijtimoiy dolzarb mavzular. Temir daftar nima nima bo'ldi? Amangiz, xolangiz hammasi qo'shildi. Malades gap yo'q, hammani tiqibsan. Bu ketishda meni ham tiqasan. Xo'p bo'ladi, hokim buva, bajaramiz, bajaramiz. Bajaramiz, bajaramiz, yig'ishtir. Xo'p bo'ladi, hokim buva, bajaramiz, bajaramiz. Institut İnsiftga kirdim, bahoyim qani. Aylisim sakkiz, bahoyim qani. Sokoling olinmagan forma qani. Gastuk qani, gastek qani. Hop bo'ladi domajon, bajaramiz, bajaramiz. Hop bo'ladi domajon, bajaramiz, bajaramiz. Salla tez ko'tarilib ketasiz allalik. Hop bo'ladi domajon, bajaramiz, bajaramiz. Yilab yilab kunlar yig'asan. Oborib yana jalonga to'laysan, ketiramin ay deb o'ylaysan, kota bola bo'laman deb o'ylaysan, salonga borganingda qarasan, shiya boshlama. Mayk ni tafon yo'q, ketimsiz tormoz yo'q, saka diska yo'q, tomida luki yo'q, pult yo'q, polik yo'q, chip yo'q, zapas yo'q, xullas bulani bahonada tengi yo'q. Bizning avtomobil pulimizni qaytaramiz. Eta la tahala dan kelaman, metana navatlarda turaman, kechalar marchinamda uxlab qolaman. Chaqonalar ham metanda o'tsa, kimlardir kelin salomlar qilsa, kimlardir urushib boshini yorsa. Ko'rpa to'shagim yonimda, hatto xotinim yonimda. Nima qilaman tug'ib qo'ysa, bormi doya bu metanda. Ey zapravkada chaqaloq tug'ilibdi, ismi nima ekan? Aniq tug'ilgan joy, uning ismi Metanboy. Qiz bola tug'ilsa-chi? Kimdir qiz tug'ib qo'ysa, bo'ladimi Metanboy? Menga Metanboyni yoqdi lekin. O'zbek futboliga qarg'ish tekkanman. Yutqiza berib kuydira veradi bu futbol. Braziliya bo'lmadi, Rossiya bo'lmadi, xullas o'zbek futbol Qataram bo'ladi. Baqirdik, chaqirdik, mag'lubiyatdan to'ydik, hattoki yutar deb stadionda qo'y so'ydik. Bizning o'zbek futbol jahonga ham chiqadimiz. Chiqarib chiqadi, faqat bayrog'i chiqadi. Bizning o'zbek futbol jahonga ham chiqadimiz. Chiqadi, bayrog'i chiqib keladi. Xo'p bo'ladi, hokim buva, bajaramiz, bajaramiz. Men hokim emasman. Xo'p bo'ladi domajon, bajaramiz, bajaramiz. Domla insta. Xo'p bo'ladi domajon, bajaramiz, bajaramiz. Xo'p bo'ladi domajon, bajaramiz, bajaramiz. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, bajaramiz, bajaramiz. Moliyachi 2022 yil 4-chi final. Rahmat! Toshkent Moliya institutining moliyachi jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Toshkent Moliya institutining moliyachi jamoasi institut rektori Teshabayev To'lqin Zakirovichga hamda yoshlar va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha prorektori Karimova Komila Daniyarovnaga tayyorgarlikdagi qilgan yordamlari uchun tashakkur izhor etadilar. Aziz jamoalar, jamoalarimiz ikkinchi shartda va hozircha ikki shart natijasiga ko'ra to'plagan ballari bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Eslatib o'tamiz, ikkinchi shartimiz 6 ballik mezonda edi va ushbu shartda Yangi Yulduzlar jamoasi 5.6 ball, hozircha to'plagan ballari 10.6 ball, Moliyachi jamoasi 5.9 ball va hozircha to'plagan ballari 10.3 ball, Adrenalin jamoasi taniqli shaxs bilan estrada va miniatyura teatri shartida 5.7 ball va hozircha to'plagan ballari 10.1 ball,
Agrolife jamoasi 6 bal va umumiy ballari 10.7 bal. Yosh gvardiyachilar jamoasi 6 bal va hozircha to'plagan ballari 10.8 bal. Hamda bolalar jamoasi 6 bal va hozircha to'plagan ballari 11 bal. Davom etamiz azizlar, sahnada 3-chi shartimiz bo'yicha navbatdagi jamoamiz. Qarshi oling bolalar jamoasi. Çünkü bir kuşka job oldu barca niyet. Cahadelerge sizni taklif kılıp olamız. Bütün üniversitede 10-15'te bolamız. Sovcu bolip gelip olur 3-4'te olamız. Kızlarını topu verip 100-200 olamız. Olamız, pulunu olamız. 1-2 ayda endi toy boladı. Olamız, biz hali bolamız. O'zimiz endi kimni olamiz? Kimni olamiz? Bir kuni men to'satdan bo'lib qolibman ekan. Aytganim aytgan emish, deganim esa degan. Davomat so'ramabman, forma talab qilmabman. Ko'zimni ochib qarasam bu shunchaki tush ekan. Bolamiz, haliyam bolamiz. Shunday g'alati tushlar ko'ramiz. Bolamiz, bir kuni bolamiz. Degan bo'lsa shunday degan bo'lamiz. Shunday bo'lamiz. Ko'rsatuvlar aqllilar urushi, yana birida TikToker motivatsiya berishi. Teridan shikoyat qilib o'tiradi Nargiza, birida dunyodagi 8-inchi mo'jiza. Ko'ryapmiz, barini ko'ryapmiz, efirlar nima bo'lsa ko'ryapmiz. Bilyapmiz, barini bilyapmiz, biz hali hamon yor-yorni ko'ryapmiz. Yana ko'ryapmiz. Oynab kulib yuramiz, muxlis qarsagi uchun jonimizni beramiz. Bizda asosiy maqsad kubok yoki pul emas. Hech qanday o'rin muxlisning kulgusini bosolmas. Bolalar, biz o'sha bolalar, yoshligi hamon ketmagan bolalar. Bolalar, biz o'sha bolalar, izlab qoling bizni aziz muxlislar. Aziz muxlislar. Bolalar, bolalar, bona bona bona. Ömrat! Ama gel bu yüzden yapırsan mı? Oho! Kahraman geldi. Çek. Ne hal etsin? Ay! Hey! Üçüncü üstümden kıldığım ideye kılam ettim. Ha? İdeye kılam etsek doğru ki. Hey! Ben en zor ideyle finalge koyacağım mı? Oo, finalge! Hey! Bitti hazır ettim ha! Çimpiyon bulamız. Ay çıkanı bir ay çıkan. Zor! Ha. Burkunu bitti avuçu. Kıyonga kastıp. Hammasi ham seni qo'yibdi. Aziz yurtdoshlar. Mana shu murg'ak go'dagimiz surunkali ideya yetishmovchiligi va hazillarning chirish darajasini 3-chisi bilan kasallangan. Biz chet eldagi doktorlar bilan gaplashdik. Bu bolani operatsiyasi uchun 100 million pul ketarkan. Hurmatli hakamlar, birinchi qatorda o'tirgan barcha bizning ustozlarimiz, agar shu bola ham sizlarga o'xshab bir normalli ideya qilsin desanglar, qo'lingizdan kelgancha tepadagi plastik karta raqamlarga yordam beringlar.
Rossiyadagi yurtdosh qizlarimiz uchun maxsus Sberbank kartalarimiz ham mavjud deb qo'ydik. Yordam qilishga imkoni yo'q. Fuqarolarimiz hech bo'lmaganda shu bolalar jamoasiga bir 10 ta odam qo'shib bersanglar xursand bo'lardik deb qo'ydik. Rahmat sizlar bilan O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetining bolalar jamoasi. Bolalar jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Bolalar jamoasi chiqishlaridagi yordamlar uchun tayyorgarlik jarayonidagi ko'maklari uchun O'zbekiston Davlat Jahon tillari universiteti rektori Azizov Ulug'bek Botirovich hamda yoshlar va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha prorektori Hakimov Hamidulla Inamovichlarga o'z minnatdorchiliklarini bildirishadi. Biz davom etamiz. Bitta qo'shiq sharti. Sahnada Agrolife jamoasi. Marhamat, bizda maktabdagi universal dars. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Darsimizni boshlaymiz. Kimda nima savol bor? O'rtaga bugun tashlaymiz. Kecha kino ko'rgandim. Menga uncha yoqmadi. Sizlarning davringlardan kino qanaqa bo'lgandi? O'zbek kinosi uchun qancha mehnatlar ketdi. Gollivudga yetganda mana bu boshiga yetdi. Xo'sh, kelajakda kim bo'lasizlar? Men svetoforning tagida rasmlarga olaman. Boshqalarni bilmadim. Men shunaqa pul topaman. Har bir mehnatning ukam qiyinchiligi bor yarasha. Orlanmasdan ishlayver. Lubaya biznes qarasha. Bokschilar yutyapti. Shaxmatchilar yutyapti. Uni ko'rgan futbolistlar mana bunday bo'lyapti. Qarang, qarang. Ustoz, onlayn o'qish yana bo'ladimi? Onlayn, ha, onlayn o'qisha, onlayn o'qish. Chorasizlikdan bir kun onlayn o'qish bo'ldi. Onlayn bitirganlarning qurgan uyi shu bo'ldi. Hop. Tinchlikmi, aka? I, nima bo'lyapti? Dars bo'lyapti. A, musiqa bo'lgan diskoteka deb o'ylabman, o'zim. Bora naraqa. Sovuqda mehmon kelyapti. Hamma kutib olyapti. Issiq kiyinganlarga kayf. Bolajonlarda nima ayb? Har xil nozu ne'matlar dasturxonlarda to'la. Qadriga yetaylik ko'plar bunga zor ko'ra.
kelajak yo'lida hammamiz birlashaylik. Yangi O'zbekistonni birgalikda quraylik. Dars ham tugab boryapti, qo'ng'iroq ham chalinyapti. Qoraqalpoq sharafini menimcha hamma kutyapti. Rahmat. Rahmat azizlar, sizlar bilan 3-chi shart davomida Qoraqalpoqdagi eng yosh insonlar, Shug'la ansambli va Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutining Agro Life jamoasi. Qoraqalpog'iston qishloq xo'jalik va agrotexnologiyalar institutining AgroLife jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. AgroLife jamoasi institut rektori Turniyazov Elmurod Sherniyazovich hamda prorektori Ibragimova Rano Isakovnaga o'z minnatdorchiliklarini bildirishadi. Biz davom etamiz. Yana bir jamoa sahnada o'zlarining bir qo'shiqqa jo bo'lgan niyatlarini bizga so'zlab, kuylab berishadi. Sahnada yangi yulduzlar. Assalomu alaykum QVZ. Bugun biz 3-chi shartimizda ko'pchilik odamlar ichidagi dardini qo'shiq qilib kelganmiz. Marhamat, bizda retro diskoteka. Yani zorga yokkenler, gitmem de bir tekke borgenler. Siz yani zorga yokkenler, gitmem de bir tekke borgenler. Yani yeni uyda üsteydi, bir yüz binden kolaya tekitkenler. Yani yeni uyda üsteydi, bir yüz binden kolaya tekitkenler. Bula barga borasizlar, yigitlarni ko'zini olasizlar. E bula barga borasizlar, yigitlarni ko'zini olasizlar. Sodda bollar nomer so'rasa, faqat kimga boyga berasizlar. Sodda bollar nomer so'rasa, faqat kimga boyga berasizlar. Fitnesga har kun borasizlar, mana bunday harakat qilasizlar. Fitnesga har kun borasizlar, mana bunday harakat qilasizlar. Figuralarni tushirib olib, keyin blogerlik qilasizlar. Figuralarni tushirib olib, yomon arasimga tushasizlar.
sesini kurtarganlar Ortakları çakırırsa kim aganlar Kızlarının sümyesini kurtarganlar Çöğünlüğe çakırırsa çıkıp dur Hatun kule, hatun kule Çöğünlüğe çakırırsa çıkıp dur Hatun kule, hatun kule Erim yok deyip beni çakırdı Eşik takılak kimdir bakırdı Erim yok deyip beni çakırdı Eşik takılak kimdir bakırdı Opa şarkajını yok oldu Erim beni balkondan otu vardı Sen de yaşın dayı bulmasın desen Ey çayhane geçip çayhane geçip Kazadı bebingiz Marrakeş'te bürünür ve yedingiz Messi yutkazadı bebingiz Ey Marrakeş'ten bürünür ve yedingiz Ronaldo ve kubu indi tuş Hani indi Messi darlaya düş Ronaldo ve kubu indi tuş Hani indi Messi darlaya düş Stop! Yeah. Ya hemen bakır çakır bir ciddiyroğa mı koşuk etiyelik? Oldu rap etiyelik. Rap oldu ciddiyroğa rap et abiz. Ketti mi? Oldu ketti. Soğuk işte işlediniz. Oylem deyip tınladiniz. Mehmet kılıp rosta tınmay. Gezi kese yıkladiniz. Aş bursun tül toptiniz. Halolurdan yürdiniz. Doğrusunu aytin kaçon. Tandır nondan yediniz. Patente artuladiniz. Deportlar buldiniz. Kıyınçilik bursa ham. Çişme çişke koydiniz. Boldu endi vatan dost. Vatan yakay. Vatan yakay. Oylem konglen kılıp kuş. Oylem yakay. Uyum yakay. Yangi yulduzlar jamoasiga Guldiroz Qarsagiylar. Yangi yulduzlar jamoasi ko'rik-tanlovga tayyorgarlik jarayonida yaqindan yordam berganliklari uchun hamda qo'llab-quvvatlaganlari uchun qishloq xo'jaligi vaziri Vaitov Aziz Botirovichga hamda Toshkent Davlat Universiteti Agrar Universitetining rahbariyati Islomov Sohib Yaxshiboyevich va Abduvasiqov Abdulaziz Abdulazizovichga o'z minnatdorchiliklarini bildirishadi. Azizlar sizlarga hozirlab qo'ygan yangiligimiz bitta qo'shiq sharti o'z nihoyasiga yetdi va menimcha qo'l urgan yangiligimiz yomon bo'lmadi. Buning bahosi esa mana shu qarsaklar. Ana endi esa bugungi bellashuvda ishtirok etgan barcha iqtidor egalarini sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Agrolife, adrenalin, bolalar, yosh gvardiyachilar, yangi yulduzlar, moliyachi, quvnoqlar va zukkolar Guldiroz Qarsagiylar. Jamoalarimizga har birlariga mavsum davomida bizga yaqindan ko'maklashib barcha talab va istaklarimizni to'liq bajarganliklari uchun chin yurakdan minnatdorchilik bildiramiz. Ularni birdek qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha muxlislarga va tele tomoshabinlarga ham rahmat aytamiz. Agrolife jamoasi azaldan bor jamoa tarkibiylarga biroz 5-6 jamoa biyoroda turgan yigitni qo'shib olganliklaring bilan sizlarni tabriklayman. Agrolife jamoasi bugungi kechamiz bezaklaridan biri bo'ldi. Adrenalin jamoasi. Adrenalin jamoasiga o'ziga xos uslub, o'ziga xos shijoat, yoshlik uchun tashakkur.
tabriklaymiz. Bolalar jamoasi Turg'unov, Turg'unov Ahror plastik kartochkani tashlab yuborsang, albatta yordam qilamiz. Yosh gvardiyachilar. Jamoaga jiddiy Jovlon do'stim qo'shilgani bilan tabriklayman. Bularni turishlarini qaranglar. Bu Jovlon bularga qo'shilib quvnoqroq bo'ladim desam, qolganlar ham jiddiy bo'lib qopti. Sal tabassum qilib turinglar. Yangi yulduzlar. Yangi yulduzlar har doimgidek energetik harorat va kayfiyat uchun sizlarga va ayniqsa qanday talab qo'yilmasligidan uchinchi shartda o'ziga xoslik bilan ajralib turishingiz uchun rahmat. Moliyachi. Barcha tajribali jamoa a'zolariga yana bir bora qaytib biroz bo'lsa-da tanaffus qilgan bo'lsalar ham Xunola va Zukkolaga o'ziga xos bezak berganliklaring uchun va finalda va nihoyat Nodira, Nodiraxon Abdullayevani olib chiqqanliklaring uchun tashakkur. Bu qizimiz allaqachon men bilan valsga tushganda ham turmushga chiqqanlar mana shu yerda opravdaniya qilib ketdi, erlari ham shu yerda zalda o'tiribdi. Shunchaki yaqin sinimiz, ajoyib iqtidor egasi Guldiroz Qarsagiylar. Demak, avvalosi uchinchi shart bir qo'shiqqa javob bo'lgan niyat mavzusidagi bitta qo'shiq sharti bo'yicha jamoalarni ana shu shartdagi ketma-ketligi bo'yicha baholab olamiz. Maksimum 6 ball. Yosh gvardiyachilar jamoasiga qo'yilgan ballar 6, 5, 6, 5, 6, 6, 6 ball. Adrenalin jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 6, 6, 5, 6, 6 ball. Moliyachi jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 6, 6, 6, 6, 6 ball. Bolalar jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 6, 6, 6, 6, 6 ball. Agrolife jamoasiga qo'yilgan ballar 6, 6, 6, 5, 6, 6, 6 ball. Va yangi yulduzlar jamoasiga qo'yilgan ballar 6, 6, 6, 5, 5, 6, 6 ball. Demak, bu ham qali hammasi emas. Demak, bizda o'ziga xos nominatsiyalar bor va ana shu nominatsiyalardan dastlabkisini eng quvnoq yigit nominatsiyasini e'lon qilish uchun sahnaga hakamlar hay'ati a'zosi Mavluda Asqarxo'jayevani taklif qilamiz. Marhamat. Bellashuv xususidagi fikrlar va eng quvnoq yigit nominatsiyasini e'lon qilasiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun haqiqatdan ham juda ham shiddatli o'yin bo'ldi, chunki biz hakamlar hay'ati jamoasi juda ham ballarni qo'yishdi va shunday bir chiroyli jamoalarni chiqishlarini qiynaldim to'g'risi va shu munosabat bilan foydalanib barchani shu yerdagi jamoalarni va ularga rahbarlik qilgan bugun men rektorlarni ko'ryapman. Rahmat sizlarga, shunchalik jamoalarni qo'llab-quvvatlab kelibsizlar. Sizlarni yangi yilingiz bilan tabriklayman. Endi esa menga topshirilgan bir chiroyli nominatsiyani berishga izn bergaysiz. Ushbu nominatsiya eng quvnoq yigit va men har doimgidek jamoalarning ichida har bitta yigitni o'ziga yarasha salohiyatini ko'rib bugun
Agrolayev jamoasidagi Bahodir Qutlimurodovga berishga ahd qildim. Demak, eng quvnoq yigit nominatsiyasi g'olibi Bahodir Qutlimurodov. Maxsus sovg'a va emak statuetka bilan taqdirlanadilar. Ana endi esa eng quvnoq qiz nominatsiyasi g'olibini e'lon qilish uchun sahnaga Begzod Komiljonovni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga, assalomu alaykum muxlislar, assalomu alaykum komandalar, sizlarga kattakon rahmat bugungi o'yin uchun. Men bugungi o'yin haqida nima deyman? Общий o'yin haqida gapirsam, yaqqol outsider yo'q. Hammanglar birinchi o'ringa loyiqsizlar, ikkinchi o'rin ham yo'q. Bugungi o'rinda rostdan ishoninglar, uncha-munchaga men maqtamayman jamoalarni. Şu kubuk kerimi, şu kubuk için oynadılar. Altısı da yasa veremem. Yasa veremem. Pulum kubayı geçsen her bitti cemağe o şey yuttuğu 100 milyon veremem. Eslap kalıyla, yüzünde salıyla. Polis kubaydı, vereyim de. O şenge üyüyle, barıyla, otanıyla, etiyle, rahbarlarıyla etiyle kütüotken, neticen kütüotken. Bize birinci oranı aldı ki değil. Ben cevap. Bu qo'yiladigan o'rinlarga qaramanglar. Hammanglar birinchi o'rinsizlar. To'g'risini aytaman. Rahmat kattakon hammanglarga. Endi Miss QVZ 2022 topshirish menga berilgan ekan. Kimgadir ajablanarli tuyular, lekin mavsumni kuzatayotganlar buni tasdiqlashi mumkin. Ancha-muncha xizmatlari bo'ldi, ancha-muncha yordam berdilar. Qaytib olib chiqib kelishga o'sha qiyin guruhdan olib kelib finalga ham chiqishlariga finalda ham mana o'zlarini yana ishtirokchilari bilan isbotladilar. Yayuda o'zlarini ko'rsatgan Umidaxonim Mirhamidovaga beramiz. O'zlari bo'lmasalar ham iltimos qilamiz, yetkazib qo'yishinglarni komandadan. Yetkazib qo'yasizlar. Endi mavsumi mavsumni kuzatmaganlar ko'rishinglar mumkin. YouTube'da uje chiqqandir, polufinalda. Ko'rsanglar, polufinaldagi o'yinlarni ham, bugungi o'yinlarni mana ko'rdinglar, isboti bilan. Rahmat kattakon hammanglarga. Eng quvnoq qiz nominatsiyasi g'olibi Umidaxonim Mirhamidova. Doniyorxonim Mirhamidov. Ha, voy shitda, oilaviyki bo'ldi. Jo'natasan. Rahmat kattakon. Rahmat. Jamolat kattakon. Begzod Komiljonov qarsagingizlar. Davom etamiz. Demak, bugungi bellashuvimiz natijalari. 3-chi shartda 5.6 ball, yakuniy ballari 15.7 ball. Mavsumdagi ajoyib ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz. Adrenalin jamoasi. Sahnaga navbatdagi jamoani taqdirlash uchun hakamlar qayata a'zosi ustozimiz Bobur Bobomurod taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hammalaringizni yangi yil bilan tabriklayman. Mendan ba'zan so'rashadi, nimaga faqat baland baho qo'yasiz? Shularga past baho qo'yib bo'ladimi? Ular endi shu sahnada turishni o'zi bir katta jasorat, katta mahorat. O'zi keyingi paytlar ana jahon futbolini ham ko'ryapsizlar, finallar qanaqa bo'lyapti. Juda haroratli. Bu final ham shuni isbotladi. Juda go'zal, chiroyli final bo'ldi, mahoratli final bo'ldi. Va endi men komandani bilmayman. Demak, 3-chi shartda 5.7 ball, yakuniy ballari 16 ball. Toshkent Moliya institutining moliyachi jamoasi. Yeah.
jamoani taqdirlash uchun O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi boshqarma boshlig'i Sherzod Olimovni taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir ishtirokchilari. Avvalambor barchalarni mana shu 2023 yildan tabriklayman. Darhaqiqat bugun tomoshabinlar ichida ko'plab hamkasblar, davlat xizmatchilarini ko'ryapmiz. Demak, haqiqatda mana shu kulguga ishonamanda ekanligini ko'rib turishimiz mumkin. Bugungi haqiqatda sahnadagi 6 ta jamoani ham g'olib deyishimiz mumkin. Boshlovchimiz aytib o'tgandek, Umar Maratovich bugun haqiqatda debyut ishtirokimizni nishonlayapmiz. Bevosita bugun markaziy apparatda faoliyat yuritishdan oldin Surxondaryo viloyatida o'sha yoshlar ittifoqi, yoshlar agentligi boshqarmasi boshlovi ishlaganimizda 7 ta oliy ta'lim maskanlari bo'lsa, har juma kuni janob zukkorlarni bevosita boshqosh bo'lib birga ishlaganmiz va mana shuni mehnatimizni mana shu samarasi. Shuning uchun bugun mana shu quvnoqlar va zukkorlar oilasida birga faoliyatimiz olib boramiz va barcha yoshlarni qo'llab-quvvatlashda biz doimo tayyorligimizni aytib o'tamiz va bugungi jamoadagi barcha yoshlarimiz haqiqatda g'olib ekanligini yana bir bor e'tirof etamiz. Rahmat. Rahmat. Demak, siz ham bizni taklifimizni rad etmasdan mana shu finalimizda hakamlik vazifasini o'tab berganingiz uchun bu og'ir va mushkul vazifa ekanligini tushunib, mana shu vazifani uddalaganingiz uchun tashakkur izhor etamiz. 3-sharda 5.7 ball, yakuniy ballari 16.3 ball. Tashakkur izhor etamiz. Yangi yulduzlar jamoasi. Jamoa sardori Tolibjon Hakimov, alohida Guldiroz Qarsagilar. Davom etamiz sahnaga. Sovrinli o'rinlarni e'lon qilish uchun Jahongir Fozilxonovni taklif qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum. To'g'risini aytganda juda ham qiynaldik, haqiqatan. Kechagi futbolga o'xshagan final bo'ldi. Juda qiynaldik. Balkon! Demak, 3-sharda 5.7 ball, yakuniy ballari 16.5 ball. Mavsumimizda faxrli va sovrinli 3-chi o'rinni egallaydi yosh gvardiyachilar jamoasi. Yosh gvardiyachilar jamoasiga O'zbekiston Quvnoqlar va Zukkolar assotsiatsiyasi tomonidan 25 million so'm pul mukofoti. Va diqqat qilasiz. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi nomidan 50 million so'm pul mukofoti ham yosh gvardiyachilar jamoasiga taqdim etiladi. Jamoa a'zolarini mana shu ajoyib faxrli 3-chi o'rin bilan tabriklaymiz va suratlarga tushib olgan bo'lsangiz, Jahongir Fozilxonov va yosh gvardiyachilar jamoasiga tashakkur izhor aylaymiz. Rahmat ustozimiz Jahongir Fozilxonov. Biz davom etamiz va 2-chi o'rinni e'lon qilish va uni taqdirlash uchun sahnaga Mono Music prodyuserlik markazi rahbari Dilmurod O'rinovni taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat Dilmurod O'rinov. Assalomu alaykum barcha tomoshabinlar, QVZ muxlislari. Bugun final zo'r bo'ldi, nima ham deymiz. Shuncha sahnada turgan mahoratli yoshlarga bitta chiroyli qarsagilar, bugun juda chiroyli o'yin bo'ldi. Osha hamma futbol bilan qiyosladi, chunki oxirgi 100 yilda bunaqa Argentina Fransiyaga o'xshagan final bo'lmagan deb. Mana aytmoqchiman, oxirgi 10 yilda bunaqa chiroyli hali final bo'lmagandi. Men bu finalni qiyoslamoqchiman o'sha 2005-2010 yillardagi mana bugungi kundagi xalqimizga xizmat qilayotgan jamoalar, mana Bravo, Design, Million komandalardagi o'sha yoshlar o'sha paytlarda yetishib kelgan. O'sha paytlar qaytayotdi menimcha. Juda qiynaldik. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar. Rahmat. Demak, 3-sharda 5.9 ball, yakuniy ballari 16.6 ball. Mavsumimizda faxrli 2-chi o'rinni egallaydi Agrolife jamoasi.
Agrolife jamoasiga homiylarimiz tomonidan 50 million so'm pul mukofoti va Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan 75 million pul mukofoti taqdim etiladi. O'tgan yili ham finalda Qoraqalpoq komandasini tabriklash nasib qilgandi. Bu yil ham Qoraqalpoq komandasi malatdi. Rahmat. Azizlar, ana endi esa sahnaga Oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri o'rinbosari Sarvarxon Buzrukxonovni taklif etamiz. Assalomu alaykum aziz talabalar, hurmatli juri a'zolari, jamoalar. Bugun bir ajoyib kun. Mana juda hammamiz xursand, xushchaqchaq. Qo'noqlar va zukkolarni ko'rib, hali havasimiz kelyapti. Juda chiroyli tashkil qilingan. Rahmat tashkilotchilarga, Olimjon aka, mana jurilar vaqt top ajratib chiroyli o'tdi. Hammalaringga fursatdan foydalanib yangi yil bilan tabriklayman. Bugun men alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shu haligi bizning jamoalarni o'yinlarida respublikada taniqli aktyorlar, san'atkorlar, sportchilar qatnashdi. Bu juda ham bir haligi bir bayram sovg'asi, tuhfasi bo'ldi. Jahongir aka, rahmat katta. Shuning uchun endi mana hammalaring ta'kidlab o'tdilaring, bugun hamma chempion haqiqatda zo'r bo'ldi. Biz shunaqa oliy ta'lim jamoasi bilan faxrlanamiz doim. Sog' bo'linglar. Demak, Sarvarxon aka, birinchi o'ringa taqdim etiladigan sovg'alarni oldindan aytib qo'ya qolamiz. Va'daga muvofiq Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi va aytishim kerak, buni o'sha hurmatli vazirimiz Abduqodir Hamidovich va'da qilganlar yutganiga 100 million yana va'da qilingan, yutgan jamoani xorijiy sayohatga ham yuboramiz deyilgan. Demak, barcha va'dalar bajariladi. Birinchi o'ringa 100 million hamda chet elga sayohat yo'llanmasi taqdim etiladi. 3-chi shartda 5.7 ball, yakuniy ballari 16.7 ball. Mavsumda faxrli birinchi o'rinni egallaydi va Quvnoqlar va Zukkolar ko'rik-tanlovi Oliy ligasi ko'chma kubogini egasi chempion bolalar jamoasi. Sahnaga QVZ Oliy ligasi ko'chma kubogini taqdim etish uchun ustozimiz Olimjon Xudoynazarovni taklif etamiz. Azizlar, shuning bilan 2022 yilgi mavsumda bolalar chempion. Hurmatli muxlislar va aziz tele tomoshabinlar, sizlar bilan navbatdagi mavsumlarda, navbatdagi shiddatli bellashuvlarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Metali yo'q buningni. Akvada bor. Ko'rdingmi?